بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه رسالة المسترشدين يعني تغريور سورة جلال رسالة أسردا إمام عبد الله حارس بن أسد محاسبين أسردا باش نغن إديك بجن إن شاء الله نوبتك درسك يتبكي لديك سفر سفرك درس ده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عالم بربوبيته عارف بوحدانيته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اصطفاه لوحيه وختم به أنبياءه آه، شو يكي يندك سوزنا آخر جا... بجملة آخر جيت كزال مستن جابني كيس كي قوي يندك إسلام تشندامه o'tgan safar shahodatni ma'nosini aytdik shahodat necha xil bo'ladi dedik ikki xil bo'ladi dedik guvoh bo'lish bor guvohlik berish bor guvoh bo'lishni tahammul shahodati deyiladi guvohlik berishni ado shahodati deyiladi bu istilohi bu yerda biz ashhadu deganda de qaysi birini nazarda tutamiz ikkinchisini ya'ni ado shahodatini nazarda tutamiz ya'ni guvohlik beraman deymiz guvoh bo'ldim emas guvohlik berish guvoh bo'lishdan yuqori turadi nimasi bilan chunki guvoh bo'lish e, bir narsani idrok qilishdir bir narsa haqida sizda ilm hosil bo'lishi his a'zolari yani orqali yoki idrok orqali har qanday idrok siz idrok qildingiz bir narsaga bir narsani sizda ilm hosil bo'ldi bu siz shunga guvoh bo'lganingiz xabar bilan emas to'g'ridan to'g'ri o'zingiz idrok qildingiz bir bir narsani masalan olmaning qizil bo'lganini siz ko'ziz bilan ko'rdingiz biroq sizga olma qizil bo'ladi deb aytgani o'sha guvoh bo'lish bo'lmaydi id sizni idrokingizga xabar to'g'ridan to'g'ri vositasiz ilm yetsa yani hiss a'zoingiz orqali ana shuni e, guvoh bo'lish deyiladi shuning e, uchun ba'zilar qalbni ham hiss a'zosiga qo'shishadi aql ak ko'zi bilan qalb bilan ko'rilgan narsa ham e, his a'zolari bilan ko'rilgan narsa kabi yaqiniy ilmni hosil qiladi e, endi o'sha şey guvoh bo'lish bor guvohlik berish undan ustun guvoh bo'lish bir narsa haqida ilm hosil qilish guvohlik berish hosil qilingan ilm haqida xabar berish güvah, shuning uchun guvohlik berishyani tahammul shahodati kuchli turadi shuning uchun shariatda ham ado shahodatida shartlar yengilroq og'irroq tahammul shahodatida shartlar yengilroq bo'ladi ado shahodatida shartlar og'irroq bo'ladi masalan ikkita bola nikohga guvoh bo'lyapti ikkita musulmon erkak balog'atga yetgan bir yigitni nikohiga guvoh bo'lishyapti bu qanaqa guvohlik bu bu tahammul guvohligi ya'ni guvoh bo'lyapti xolos hali qozilikka olib borib <laughs> so'roq qilinayotgani yo'q mana shuna haqiqat er degan narsani so'roq berilayotgani yo'q guvoh bo'lyapti benamoz bo'laveradimi bo'laveradi guvohligi o'tadi keyingi ulamolarni nazdida lekin ado shahodatidachi benamozni guvohliga o'tmaydi fosiqning guvohligi o'tmaydi mutlaqo sunnatga xilof qilib yurgan odamni guvohligi o'tmaydi jin bilan gaplashib yurgan odamni guvohliga o'tmaydi va hokazo shartlari bor yani, ado guvohligi og'ir bo'ladi tahammul guvohligi yengilroq bo'ladi bizni bu ollohni allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berishimiz bu ado guvohligi bo'ladi tahammul emas u tahammuldan keyingi bosqich bu ya'ni biz olloh subhana va taoloni yagona undan boshqa iloh yo'q ekanini go'yonki go'yonki ko'zimiz bilan ko'rib his a'zolarimiz bilan idrok etgan kishidek guvohlik beramiz nima uchun chunki muhammad alayhissalotu vassalomni ko'rganlari va bizga bergan xabarlari yaqiniy aniq muhammad alayhissalotu vassalomni ko'rganlari bizni ko'rganimizdan ko'ra ishonchliroq chunki biz ko'zimiz toyilishi mumkin ko'zimizga bir narsa boshqacharoq bo'lib ko'rinishi mumkin qalbimiz adashishi mumkin idrokda ammo muhammad aayhi vassalomda yo'q ko'zi toymadi deydi qalb ko'rgan narsasini inkor qilmadi yolg'on havodan gapirmaydi odatda ilm qabul qilish vositalari ko'z quloq bo'ladi mahzani qalb bo'ladi uni yetkazib berish vositasi til bo'ladi rasululi akrom alayhialotu vassalom merojga chiqqanlarida qaytganlaridan keyin shu mandaji surasi shuni hikoya qiladi ko'zlariga tazkiya beradi ko'zlarida adashish bo'lgan emas nimani ko'rdim deb aytsa ishoninglar degan qalbida yani. ham toyilish bo'lgan emas esidan chiqarib qo'yib boshqa narsani tushunib olgani yo'q havodan gapirmaydi ya'ni tili ham o'zini qalbidagi narsadan boshqa narsani yoki olloh yuborgan narsadan boshqa narsani gapirmaydi havo yo'q shunchaki istagidan gapirmaydi shuning uchun muhammad alayhisalot vassalomning ko'rgan narsalari eshitgan narsalari va bizga aytib bergan narsalari biz o'zimiz borib ko'rib kelgandan ko'ra aniqroq bo'ladi negaki bizni ko'rishimizda xato bo'lishi mumkin bizni birortamizni olib borib jannatga do'zaxga olib borib ko'rsatsa biz o'ylashimiz mumkinki masalan meni olib borib olib kelsa siz o'ylashingiz mumkinki ha e, endi bir behushlik paytida shunaqa tuyulgan bo'lsa kerak deysiz mumkin bizga o'tadi u haqiqatda ehtimoli bor ammo muhammad alayhi vassalomd bu bo'lishi mumkin emas shuning uchun biz o'zimiz jannatni borib ko'rib kelgandan ko'ra biz o'zimiz borib do'zaxni ko'rib kelgandan ko'ra biz o'zimizga ollohdan vahiy kelgandan ko'ra oramizdagi eng ishonchli qabul qilishda ham yetkazishda ham layoqati eng baland zot muhammad alayhissalotu vassalomning ko'rib eshitib bizga xabar bergani o'zimizni ko'rib eshitib bilganimizdan ko'ra ishonchli bo'ladi shuning uchun <laughs> biz ashhadu deb aytamiz alamu deb aytmaymiz alamu alla illaha illalloh deb aytmaymiz qur'oni karimda la illa illalloh degan bilginki ollohdan o'zga iloh yo'q degan lekin biz bilamizki ollohdan iloh yo'q deb bilamiz deb aytmaymiz ollohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik beramiz deymiz bu nima degani biz o'zimiz bir ilmni hosil qilib o'sha ilmni boshqaga isbotlashimiz bo'ladi bu bilaman desangiz u oddiy xabar bo'ladi ammo nimaga bizga shahodat kalimasi kiritilgan iymonni qabul qilishimizda bu biz bir ilmni bilish emas uni yetkazish ham emas faqat balki isbotlash darajasida turib iymon kalimasini aytishimizni ko'rsatadi shuning uchun shahodat so'zi bilan aytilgan go'yoki biz o'sha yerda hozir bo'ldik olloh subhana va taolodan o'zga iloh yo'qligini ko'zimiz bilan ko'rdik va allohni oyatlariga sifatlariga mahluqotlariga qarasangiz hosil bo'ladi bu o'zi im lekin biz aql bilan bilango'yoki ko'zimiz bilan ko'rdik o'shani va muhammad alayhissalotu vassalomning oxirgi payg'ambar ekanlarini ham allohning bandasi va rasuli ekanlarini ham ko'zimiz bilan ko'rdik shundayki biror kishi bizni bu ilmdan toydirolmaydi biror kishi bizni bu ishonchimizni o'zgartira olmaydi go'yoki o'zimizni qanday idrok etsak o'zimizni mavjudligimizni qanday aniq ishonch bilan idrok etsak isbot qilsak iymonimiz ana shu darajadagi guvohlik bilan ana shu darajadagi aniq yaqin bilan bo'ladi shuning uchun ashhadu so'zi keltirilgan shahodat kalimasi keltirilgan bilaman deb qo'yishni o'zi emas balki guvohlik beraman degan so'z bilan aytamiz vahdau allohdan o'zga iloh yo'q degani iloh degani ilohlik ibodatga loyiq zot deb ibodatga loyiq zot yo'q deb aytamiz ollohdan boshqa to'g'rimi demak iloh degani ibodatga loyiq degani ibodatga loyiq ollohdan boshqa hech kim yo'q deb aytamiz ilohligi alloh subhana va taoloning nima bilan hosil bo'ladi nima bilan sobit bo'ladi nima uchun ibodatga faqat u haqli ilohlik sifatlariga ega bo'lgani bilan yaratuvchilik a boshqaruvchilik bandalarga rahm qilish eshitish va hokazo siz e, namil surasini o'qiysiz amman va hokazo oyatlarni o'qing oxirida ailahu keladi ollohdan boshqa iloh bor ekanmi degan o'sha sifatlarni hammasi ilohlik sifatlaridir ammadegandagi borliqni kim yaratishni boshladi kim uni qaytaradi yana o'ziga yer osmonni kim yaratdi tog'larni kim qo'yib berdi duo qilsa ijobat qilayotgan kim so'raganini berayotgan kim degan savollarni aytib turib har birini oxirida olloh ilohum alloh e Allah. allohdan boshqa iloh bor ekanmi deydiaau juda kam eslatma olasizlar aqlilar bormi degan shunday deydi shular hammasi ilohlik sifatlar shu sifatlar va bundan boshqa yana kamolot sifatlari ilohlikka xos allohdan boshqa hech kimda yo'q kimiki alloh subhana va taoloni zotida yoki sifotida yoki ishlarida biror bir ollohdan boshqani unga sherik qilsa sherik qilish nima bilan teng deyish shart emas o'xshatib qo'ysa ham sherik bo'ladi zarracha o'xshatsa ham sherik bo'ladi ozgina o'xshatsa ham sherik bo'ladi chunki masalan man misol uchun muhammad amin bilan sherikmi desa sherik emas deysiz siz yo'q sherikman o'xshash jihatim bormi o'sha jihatdan sherik bo'laveraman eng masalan mani bolam bor bir yosh menga sherikmi sherik emas ko'rinishda hammo sherik erkaklik jinsida sherik u erkak bo'lgani yo'q lekin o'sha jinsga ega sherik baribir kamida insoniylikda sherik undan ham nari borsa jismlikda sherik u ham jism mani ham jismim bor qaysidir jihatdan zarracha o'xshash bo'lsa o'sha şe jihatdan sheriklik hosil bo'ladi kimiki alloh va taoloni biror bir maxluqqa o'xshatsa biror bir jihatdan zotida yoki sifatida yoki biror ishida o'sha o'xshatish <laughs> bilan allohga uni sherik qilgan bo'ladi o'sha jihatdan o'ylamang shirik desa faqat but qo'yib topinishni yo qabrga sajda qilishni yoinki bir sanamga sig'inish emas faqat shirk yoki yani shirk faqat olloh uchta işte, yani ki yoki deganlar deganlargina emas ular ham shirk lekin faqat buemas aqidadagi shirk alloh subhana va taoloni zotida yoki sifatlarida yoki ishlarida ollohga biror ollohdan boshqani sherik qilish shirk bo'ladi sherik qilish teng ko'rish bilangina bo'lmaydi teng ko'rish ham shirk keltirish ozroq bo'lsa ham o'xshatib qo'yish ham shirk bo'ladi chunki qaysidir darajada masalan mana bolamni erkaligi meni erkaligimdaqa emas mani erkakligim kamolga yetgan erkaklik lekin unda erkaklikni asosi bor xolos hali kamolga yetgani yo'q bir nav yoki bir juz erkaklikda manga o'xshaydi o'sha şey bilan manga sherik albatta meni erkaligim kabi teng erkaklik bo'lishi shart emas manga sherik bo'lishi uchun shuning uchun alloh olloh va taoloni sifatlarida zotida zotida deganimiz de. de nima allohdaqa zoti yo'q sifatlarida ollohni sifatlaridaa biror bir mahluqda sifat yo'q ishlarida ishlaridaqa biror bir maxluqda ish yo'q va ollohni ishlariga biror kishi yordam berib daxl qilolmaydi sizni yaratgan paytda kimdir qo'shilib yaratishni yuorgan emas yerdan o'simlik chiqyapti kimdir ollohga o'sha şey, o'stirishiga yordam berib qo'shilib hamkorlik qil olmaydi tushunarlimi endi kimiki kimiki agar alloh va taologa nisbat berilgan ba'zi so'zlar bor qo'l bor yuz bor a hadis sariflarda keladi oyat karimada yadullohi allohni qu'li deb keladi so'z yuz so'zi keladi ana shunday so'zlarni eshitgan paytda kimki bu so'zlarni haqiqatini lug'aviy ma'nosini isbot qilaman desa allohga o'z o'zidan ollohga maxluqlarni maxluqlarni ollohga o'xshatgan bo'ladi o'z o'zidan qochib qutulolmaydi bundan iloji yo'q chunki qo'lning lug'aviy ma'nosi qo'lni haqiqatini olaman dedimi demak lug'aviy ma'nosini olaman degani lug'aviy ma'nosini olaman dedimi uni lug'aviy lugavi ta'rifini olaman degan lug'aviy ta'rifini olaman dedimi u yelkadan o'sib chiqqan a'zo bo'ladi albatta boshqa iloji yo'q chunki haqiqatida de qo'l degan so'z yoki yad degan so'z birinchi bo'lib insonning yelkadan o'sib chiqqan a'zosiga ishlatilgan bu bilan alloh taoloni a'zosi bor degan bo'ladi u bilan alloh taolo a'zolargadan tarkib topgan parchalardan tarkib topgan degan bo'ladi yoki jismlikda o'xshatgan bo'ladi ba'zilar aytadi jismu biznaqa emas deydi balibu jism ekan bo'ladi jismu bizdaqa jism emas degan odam jismni ta'rifini bilish kerak oldin jism nima degan savol tug'iladi jism u modda bu jismu bizdaqa jism emas desa tashbehdan chiqolmaydi nima uchun chunki jismu degan paytda uni ta'rifini oladigan bo'lsangiz modda degan bo'lasiz u nima degani moddayu bizdaqa modda emas degan bo'lasiz avtomat moddalikda o'xshatayotgan bo'ladi o'z o'zidan bu tashbeh bo'ladi buni agar kimiki tashbehni iroda qilib olloh subhana va taoloni boshqaga o'xshatish bilan aytsa o'sha vaqtda dindan chiqadi lekin tashbehni iroda qilmayapman desa gapini tushunmayyditgan johil bo'lgani uchun <laughs> kufrga nisbat berilmaydiyu bidatchi deyiladi og'zidan chiqayotgan so'zni mazmunini ta'rifini bilmaydigan darajadagi aqli ojiz odam bo'lgani uchun uzrli sanalib ahli bidat deyiladi lekin oqil insonlar lug'atni bilgan insonlar tushunadiki e, lafzlar so'zlar alloh subhana va taologa ishlatilgan paytda o'zini lug'aviy haqiqatini yo'qotadi ho'p nimani bildiradi olloh o'zi biladi ollohni qo'l qo'li bor qur'oni karimda ollohni qo'li deb keldi qo'l degan so'zni ollohga nisbat berib so'radimi berib bo'ladi chunki qur'onda kelgan yani, nima u bilmadik chunki allohni haqiqatini bilmaymiz biz mohiyatini bilmaymiz mohiyat deb bo'lmaydi allohga nisbatan mantiq nuqtai nazaridan faqat men o'zbekcha e, lug'aviy so'zni ta'ribda aytyapman mantiq uh, mohiyat ma, mantiq istilohidagi mohiyat emas ollohni haqiqatini bilmaymiz o'z o'zidan uning sifatlarining ham haqiqatini bilmaymiz olloh ko'ruvchi biz ham ko'ruvchi lekin bizni ko'rishimizga ollohni ko'rishi o'xshamaydi endi kimiki lug'aviy ma'nosini isbot qilaman haqiqiy ma'nosini isbot qilaman desa bilingki u kishi mushabbiha bo'ladi o'z o'zidan mujassima bo'ladi mujassima emasman desa ham masalan man sizga bundoq qarab turib bir odamni qarab turib agar masalan bir hayvonga qarab aytdingiz bu mushuk ammo mushuklardan boshqacha mushuk dedingiz ba mushuk degan bo'lasizmi ba mushuk degan bo'lasiz siz bu mushukdir ammo mushuklarga o'xshamagan mushuk desangiz dunyoda ming xil mushuk boru bu bir ming birinchi xil mushuk degan bo'lasiz mushuk deyogan bo'lasiz u qo'li boru bizni qo'limizdaqa qo'lemas deyotgan odam e, haqiqatini isbot qilayotgan bo'lsa maxluqlarni qo'li bor masalan mingta yoki bir million xil xuddi shunaqa ayni shunaqamas shunga o'xshagan yergadan o'sib chiqqan bir million birinchi xildagi qo'l deyayotgan bo'ladi u shuni o'zi o'xshatish bo'ladi oyatlar buni inkor qiladi alloh taolo hech bir jihatdan o'xshamaydi hamma jihatdan yagona shuning uchun iloh ollohdan o'ziga iloh yo'q deganda siz faqat ibodat qilinadigan zot deb tushunmang ollohdan boshqa ibodat qilayotibdi odamlar quyoshga ham sig'inayotgan bor yulduzga ham sig'inayotgan bor insonga ham sig'inayotgan pulga ham sig'inayotganlar bor ilohlikka loyiq ilohlik sifatlariga ega ollohdan boshqa hech kim yo'q iloh bo'lib sig'inilayotganlar serob o'shalarni olloh inkor qilgan olihalar debhammasilar hammasi manot uzzo hammasi olihalar ularga sig'inishgan ular sanam shaklidagi olihalar nafsiga nafsini iloh tutganlar bor o'zini istaklarini iloh tutib olganini ko'rdingmi deydii nafsi nimani istasa qiladigan odamni o'zini iloh o'rniga qo'ygan odam deb qaraydi qur'oni karimni ta'rifi shunday demak iloh sifatida sig'iniladigan narsalar serob hammasi shirk alloh taolo hammasidan kechishni buyurgan yolg'iz olloh subhana va taologa sig'inishni buyurgan nima uchun ilohligi uchun nimasi bilan u haqdor ilohlik sifatlari bilan haqdor qaysi sifatlar alohuma alloh oyatlarida kelgan va boshqa oyatlarda kelgan yagonaligi o'xshashi yo'qligi yaratuvchiligi madad berishi ato qilishi va hokazo hamma narsani egasi bo'lishi bilan robbul alamin bo'lishi bilan endi kimiki alloh subhana va taoloni sifatlarida kim kimgadir uni o'xshatib qo'ysa biror sifatda biror jihatdan o'xshasa o'sha jihatdan şey ilohlikka da'vogor bo'lib qoladi u chunki ilohlik haqdorligi ilohlik sifatlaridan kelib chiqadi ilohlik sifatlarida kimki sherik bo'lsa u ilohlikka da'vogor bo'lib qoladi shuning uchun la ilaha deganda ilohlik sifatlariga ega allohdan boshqa hech kim yo'q vahda u yolg'izdir la sharika sherigi yo'q o'sha sifatlarda yani sifatlardayoki fe'lida ishida yoki yani zotida biror bir sherik yo'q sherik bo'lishi faqat teng bo'lish bilan bo'lmaydi balki zarracha o'xshash bilan ham sheriklik hosil bo'ladi zarracha ham o'xshashi yo'q hech bir jihatdan tushunoldingmi kimiki agar alloh subhanahu va taoloni sifatlarini maxluqlarni sifatlariga o'xshatsa biznikidaqa u haqiqiy qo'l desa albatta o'xshatayotgan bo'ladi u mushuk emas u mushuki deyagan bo'ladi u odam la illaha illallohni ma'nosi u odamni iymonida hali mukammal shakllanmagan bo'ladi la illaha illallohni hali ma'nosi u odamda shakllanmagan bo'ladi shu mana shu biz shu o'rinda o'tgan safar ham aytgan gapimni ta'kidlayman hamd ma'nosida insonga nimaiki kamol sifat bo'lsa kamolot sifatlaridan bo'lsa alloh ularga batariqa avlo haqlidir degan gapni kimki aytsa bilingki u mushabbih allohni odamga o'xshatgan odam chunki insonga kamolot bo'lgan sifatlar borki allohga kamolot bo'lishi haqli bo'lmaydi nega chunki inson iloh emas insondagi hamma kamolot sifati iloh sifati bo'lmaydi u insonda alloh subhana va taolodagi sifatlarni nomlari bilan nomlanadigan sifatlar bor xolos ko'rish sifati ollohda bor insonda ham bor hayvonda ham bor eshitish sifati ollohda bor mahluqotda ham bor so'zlash sifati ollohda bor maxluqotda ham bor lekin mohiyatida haqiqatida umuman o'xshamaydi biz ko'ramiz yorug'lik kirishi bilan qorachig'idan gavhardan kiradi ichkarida nerv a'zolari bilan ko'ramiz o'sha a'zolar qurib qolsa ko'rolmay qoladi inson yorug'ligini o'sha ichkaridagi sezgi a'zolarida parchalanishi bilan ko'ramiz mana manko'zoynak taqib olganman nimaga mani ko'zimni qorachig'i yorug'ligini to'g'ri parchalab bermaydi o'shaning uchun ko'z taqaman shu ko'zaynak to'g'ri parchalab beradi bizni ko'rishimizni haqiqati shui yani mohiyat olloh shunaqa o bunaqa ko'rmaydi qanaqa ko'radi o'zi biladi bilmaymiz mutlaqo bilmaymiz ammo bunaqa ko'rmasligi aniq chunki bizdaqa ko'rsa bizga o'xshab qoladi allohda ham ko'rish sifati bor bizda ham ko'rish sifati bor ammo ko'rish amaliyoti ko'rish jarayoni ko'rish xususiyati ko'rish mohiyati va haqiqatida bizning ko'rishlarga umuman o'xshamaydi biz shuning uchun qorong'u sa ko'rolmaymiz yorug'lik <laughs> ortib ketsa ham ko'rolmaymiz <laughs> miqdoridan kamayib ketsa ham ko'rolmaymiz <laughs> uzoq bo'lsa yaxshi ko'rolmaymiz yaqin bo'lsa yaxshi ko'ramiz gugurtni ko'zimizni oldiga olib kelsak mashinadek katta ko'rinadi jipni uzoqdan qarasak gugurtdek kichkina ko'rinadi bizda masofa o'ynaydi olloh buni qilmaydi alloh olloh taolo yerni ostidagi dengizni ostidagi boring toshni tagidagi qumursqaning oyog'i qanday ko'rinsa yulduz shunday ko'rinadi allohga farq qilmaydi masofa o'ynamaydi mutlaqo biz orqamizni ko'rmaymiz yonimizni ko'rmaymiz faqat oldimizni ko'ramiz qorong'ida ko'rolmaymiz va hokazo biz ko'rishimiz ko'rish sifati bir jotayam bir zaif suratda bizga berilgan burgutchalik ham ko'rolmaymiz mushukchalik ham ko'rolmaymiz tushundingizmi lekin olloh subanva taoloni ko'rishi qiyossiz bo'ladi eshitishi ham qiyossiz bo'ladi chumolini oyog'ini sharpasini qanday eshitsa bombani ovozini shunday eshitadi bizga bomba baland eshitiladi otni tuyog'i past eshitiladi undan ko'ra alloh taologa unday bo'lmaydi bir xil eshitiladi hamma narsa bir narsa baland bir narsa past eshitilmaydi bir narsa uzoq bir narsa yaqin ko'rinmaydi demak alloh taoloni ko'rishi haqiqati mohiyati mutlaqo biznikiga o'xshamaydi shuning uchun olloh subhana va taolo ko'radi desa bizga o'xshab ko'radi deb o'ylamang ana de, shunday ko'rishda mohiyat mutlaqo biznikidan boshqami iyat deganda ham mutlaqo mohiyati boshqa vajah deganda ham mutlaqo mohiyati boshqa nima bilmaymiz ammo aniq aytamizki xuddi bizni ko'rishimizn ko'rishmas deb aniq aytib qo'yyapmizmi bizni ko'rishimizda cheklangan ko'rishmas deb aniq aytib qo'yyapmizmi xuddi shuningdek emas deb aniq aytib qo'yamiz toki kishilarni zehni tashbehga ketmasin ba'zi o'sha mujassimalar aytadiki qur'oni karimda jism emas degan emas hadis sharifda emas degan emas bu degan emas bu degan emas qur'oni karimda inkor qilinmagan bu hammasi safsata o'zini kallasidagi o'sha mushabbihali mujassimalini oqlash ollohga o'xshagan hech narsa yo'q dedimi bo'ldi hech narsa degan narsani ichiga jism ham kiradi endi aytib chiqish kerakmi jism ham emas rang ham emas devor ham emas eshik hamemasab chiqish keraki yo'q mutlaq aytiladi hech bir narsa dedim o'sha narsani icga jism ham kiradi hech bir jihatdan o'xshamaydi degan demak mana shu aqida bizda mustahkam o'rnasish kerak hozirgi davrda mushabbiha mujassimalar juda avj olgan biz qur'oni hadisdan olamiz aqidani qur'oni sunnatga iymon keltiramiz olloh o'ziga isbot qilganini isbot qilamiz degan aldov so'zlari bilan mushabbihalik mujassimalikni kiritadi sizga ozgina dars olsangiz tasavvuringizda katta odam qilib chizib beradi xudoni hayolidagi o'sha sanamga sig'inib yotadi keyin olloh deb olloh emas u kishi aqliyati shirkka borgan kufrga borgan odam bo'ladi faqat tilida musulmon bo'lgani uchun kufrga nisbat bermaymiz lekin u aql islomiy va haqiqiy kitobi sunnatdagi aql bo'lmaydi alloh va taolo hech bir jihatdan o'xshamaydi shuning uchun imom ahmad aytganlar va boshqalar aytganlar hayolingga nima kelsa ollohni tasavvur qilishda olloh o'sha emas ollohni qo'li deganda nima tasavvur kelsa o'sha emas olloh ko'radi deganda nima tasavvur kelsa o'sha emas chunki bizni tasavvurimiz o'zimizni maxluqot olamidan kelib chiqadi qanaqasiga tasavvur qilmaylik maxluqlarcha maxluqqa o'xshatib tasavvur qilishga mahkummiz boshqa iloji yo'q chunki aqlimiz moddiy olam bilan shakllangan maxluqlar bilan shakllangan masalan man sizga hozir olma desam tasavvur qildingiz olma nok tasavvur qildingiz qizil olma tasavvur qilyapsiz sariq olma tasavvur qilyapsiz to'g'rimi ko'k rangli ya'ni e, yashil nok tasavvur qilyapsiz to'g'rimi endi aytaman sabara tasavvur qildingizmi yo'q nimaligini bilmayapsiz chunki sabara kabara rangli tushundingizmi tasavvur keldimi kelmaydi nimaga yani, oldingida kelyapti siz o'sha maxluqlar bilan lug'atingizda luga, luga aqlingiz shakllangani uchun kabara ranglik sabara nima u tasavvurga kildimi birorta olmaminok kelmaydi hech narsa kelmaydi qachonki u olma bilan nokni o'rtasidagi bir meva desam ana tasavvur qilishni boshlaysiz tushunarlimi biz nimaiki tasavvur qilsak maxluqlardan kelib chiqib tasavvur qilishga mahkummiz chunki aqlimiz ma'lumotimiz shu bilan to'lgan boshqa iloji yo'q ollon ko'rmaganmiz bino tasavvurimiz alloh subhana va taoloni zotiga haqiqatiga to'g'ri kelmaydi shuning uchun hayolingizga nima kelsa olloh o'sha emas sifatlarida ham nima kelsa olloh o'sha emas biz olloh va taoloni oyatlaridan bilamiz payg'ambarlarni xabarlaridan bilamiz ular bergan ishoralar bilan koinotda tasavvurlar koinotni koinotdagi tasarruflaridan bilamiz xolos illo olloh subhanva taolo oifl qalbiga o'zini ma'rifatini eshigini ochgan paytda ular allohni sifatlarini qalblari bilan ko'radilarkyi alloh hammamizga nasib qilsin u endi nafs tarbiyasidan keyin ancha keyin olloh nasib qilsa bo'ladi xudo xohlasa demak biz aqidamiz shunday bo'ladi mana shu musulmonning aqidasi mana shu aqidayi muhammadiya ammo mujassimalik mushabbihalik bu yahudiylarni aqidasi yahudiylarni kitoblarini ochsangiz ollohni ikkita ko'zi bor deydi man o'zim ko'rganman shu bibliyada bibliyada ollohni ko'zi ikkita deb yozib qo'ygan chunki ollohni shunday tasavvur qilishgan odam deb tasavvur qilishgan qur'oni karimda unday deyilmaydi hadis sharifda unday deyilmaydi olloh hech narsaga o'xshamaydi deyiladi ular o'zlarini moddiy tasavvurlaridan kelib chiqib alloh taologa noto'g'ri aqidani shakllantirgan ana shunday buzuq aqidalarni keyin islom olamiga olib kirishgandan keyin mushabbiha mujassima toifalari paydo bo'lgan yo'q bo'lib ketgan toifalar bo'lgan so'nib ketgan yaqin asrdan beri bular avj olgan hozir odamlarni gang etadi men oyatdan olaman hadisdan olaman deb oyat hadisni zohirini olib haqiqatini isbot qilaman deb tashbehni isbot qiladi mana hmm. shu e'tiqodlardan ehtiyot bo'lasiz chunki bu e'tiqod la ilaha illallohu ada la sharikalau qaysidir jihatdan o'xshadimi la sharikaau yolg'on bo'ladi haqiqatini isbot qildimi qaysidir jihatdan o'xshatgan bo'ladi shuning uchun bundan ehtiyot bo'lasizlar ya'ni lug'atdagi haqiqatini lekin alloh subhanava taolo o'zi bilgan haqiqat o'ziga ayon u u, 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 u mavjud lekin o'zi biladi uni demak la sharika vahdahuasharikalau rububiyatiga robligiga robligini bilgan kishining guvohligi uning yagonaligini bilgan kishining guvohligi bilan guvohlik beraman o'shanday guvohlik beraman ya'ni yaqiniy aniq ishonch bilan va ilm bilan guvohlik beraman demoqchi taqlidiy palonchi aytdi men ham aytib qo'yib shunday deyishim kerak ekan shunday desam musulmon bo'laman ekan deb emas ollohni tanib guvohlik beraman degan keyin muhammad sollallohu alayhi vasallamning u kishining ollohning bandasi va rasuli ekanini ga guvohlik beraman nimaga bandasi deb alohida keltiramiz o'zlari shuni isbot qilganlar chunki bandalikni yaxshi ko'rganlar ko'p ibodat qilganlarida o'zizni nega qiynaysiz deganda de, shakura shukur qiluvchi banda bo'lmayinmi deganlar shu vasfni o'zlari yaxshi ko'rganlar bu sharafli vasf biz ham ana yani shu ubudiyatda u kishiga ki ergashamiz er er risolatni iloji yo'q risolat tanlab olinadigan maqom bo'ladi risolatlariga ergashamiz ammo o'zlariga ubudiyatlarida ibodatlarida ergashamiz bu kishini bandasi o'zlari doimo shu ubudiyatni yaxshi ko'rganlaridan va ubudiyat maqomini risolatdan muqaddam qo'yganlaridan abduhuni oldin aytib keyin rasuluuni aytishni bizga o'rgatganlar bu yerda yana bir nuqta shuki bandalar u kishini iloh tutishlarini oldini olib qo'yish iso alayhissalomda bo'lgani kabi va duo qilganlar parvardigor mani qabrimni butxona qilib qo'ymagin deb va ana shu duolari ijobat bo'lgan hozirgacha muhammad alayhisalotu vassalomga ummatlik da'vo qilgan yoki musulmonchilikni da'vo qilgan biror bir qavm u kishiga ibodat qilganmiz emas qizig'i shundaki e, ilgargi safar ham aytib berdim buni yana ta'kidlab qo'yapman e, halifalarga ibodat qilganlar bo'lgan hazrat aliga sig'inganlar bo'lgan iloh deganlar bo'lgan ammo ulardan ko'ra ulug'roq bo'lgan Ul, ularni nazdida ham o'sha gapirayotganlarni nazdida ham ulug' bo'lgan dinni asli vahiy bo'lgan din asli vahiy bo'lgan zot deb bilingan muhammad alayhi vassalomga hech kim sig'ingan emas u kishini umatlaridan hech kim uloq tutgan emas u zotning mo'jizalari va duolarining ijobatidan deydi o'zining vahiysiga tanlab oldi demak payg'ambarlik tanlab olinish bilan bo'ladi ko'p ibodat qilish bilan ziyozat bilan hosil qilib bo'lmaydi faylosuflar aytgandek balki alloh taolo o'zi tanlaydi qanday tanlaydi o'zi biladi allohu allohu yalamu alamu yajalu risalata o'zining risolatini payg'ambarligini qayerga qo'yishni olloh o'zi yaxshi biladi qaysi qalbga qaysi bandasiga ravo ko'rishini o'zi biladi bu yerda yana bir nuqta borki shu ana shu vahiyga o'zi tanlab oladi vahiy tushirish uchun lekin o'sha vahiyni yetkazib beruvchi vahiyga xodim bo'luvchi olimlarni ham o'zi tanlab oladi dinga xizmat qilish qur'onga xizmat qilish ollohga xizmat qilish bir kishi do'ndirib qo'yib maqtanadigan narsa emas yoinki kishi talashib olib oladigan narsa emas balki olloh o'zi tanlab beradigan narsa biz o'shanga ilashib olishga harakat qilamiz xolos olloh o'zini dinini o'zi tanlab olgan bizdan ko'ra ming barabar ixlosli bizdan ko'ra ancha sof bizdan ko'ra gunohi kam bizdan ko'ra himmati baland kishilarni tanlab o'zi beradi o'shalarni orasiga qo'shilib olish uchun biz harakat qilamiz o'zimizni poklaymiz gunohdan tiyilamiz allohdan yolvorib so'raymiz parvardigor o'sha şey tanlab olinayotgan vahiyni xodimlari qatoriga bizni ham qo'shgin deb yolvoramiz xolos ilashib qolsak xursand bo'lamiz shukur qilamiz lekin manmanlikka ketishimiz mumkin emas kimiki ketsa demak uni nasibasi yo'q bu risolatni yetkazishda kimiki men olim bo'ldim deb kekiyadigan bo'lsa men mulla bo'ldim deb kekiyadigan bo'lsa men qorbo'lib qoldim deb bunini ko'taradigan bo'lsa u kishini bu vahiyni yetkazishda nasibasi yo'q bo'ladi vahiyni xodimi bo'lish uchun alloh taolo o'zi tanlab oladi keyingilarniham o'ylamang qori bo'lsanglar bo'ladi deb yo'q o'qisanglar bo'ladi yo'q unaqa emas alloh taolo o'zi tanlab oladi to'g'ri o'zizga o'xshagan bitta e, chara churpa e qori chiqarishingiz mumkin lekin haqiqiy qur'on ahlini chiqarasizmi haqiqiy vahiyni yelkasiga ko'taradiganlarni chiqarasizmi yo'q mumkin emas uni olloh o'zi tanlagan qalblarga beradi biz o'shanga ilashib qolish uchun o'sha iltifotga ilashib qolish uchun urinamiz xolos mobodo ilashib qolsak o'sha karvonga baxt ilasholmasak istig'for aytamiz mahrumligimizdan o'kinamiz xolos ammo ilashib qolsak ha mana biz kitoblarni yozib qo'yganmiz mana biz uh, o'qitib qo'yganmiz deyolmaymiz olloh bizga nasib qilganiga shukur qilamizu loyiq bo'lmasak ham nasib qilganiga uyatganimiz bilan hamdad aytamiz xolos mana shu ollohni sunnati shu şu, payg'ambarlarni shunday tanlagan ashoblarni shunday tanlagan qiyomatgacha shunday tanlaydi o'zi tanlaydi bizni qo'limizda emas u pulni ko'p to'lab qo'ysam bo'ladi ustozga pul berib qo'ysam bo'laman palon narsani to'ndirib qo'ysam bo'laman hammasi xom xomhayol faqat ollohdan yolvorib so'raymiz o'zidan iltijo qilamiz ilashib qolishni orzu qilamiz nasib qilsa himmatimizga yarasha pokligimizga yarasha olloh o'zi beradi inshaalloh ulush Ölü, beradi har kimni o'zini qozoniga har kimni o'zini cho'michiga yarasha beradi e, istofahu degan ma'no biz o'zimizga oladigan ma'no shu payg'ambarni tanlab oldi shuning uchun rasulullohni sifatlaridan biri mustafa e, tanlab olingan farishtalardan ham deydi olloh insonlardan ham elchilarni olloh o'zi tanlab oladi o'zini vahiysiga o'zi tanlab olar ekanmi to'g'ridan to'g'ri doğru tushirishga uni yetkazuvchi vositalikka ham o'zi tanlab oladi merosxo'rlarni ham biz tanlab berolmaymiz palonchi pistonchilarga besh baho bering mana shular kelajakda yuqori darajadagi olim e, bo'lib ummatga xizmat qilishi kerak palonchini mahatga kiritib qo'ying pora berib bo'lsa ham yoiki yani jomiyaga kiritib qo'ying pora berib bo'lsa ham yoki yani palon qilib bo'lsa ham palonchi bilan gaplashib bo'lsa ham kirgizib qo'ying shu odam dinga xodim bo'lsin bo'lmaydi man o'g'limga jipo berdim dinga xodim bo'lsin bo'lmaydi ollohni o'ziga tayanasiz tanlab olarmikin degan ilinjda turasiz tanlab olsa evalloh inshaalloh va doimo qo'rqib turamiz payg'ambarlik maqomi tortib olinmaydi ammo qo'rqamizki agar bizga bir xizmatni bersa o'zimizdan kelsak tortib olish mumkin ilmni tortib olmasin deb qo'rqamiz kimiki solih bo'lsa yaqini bo'lsa allohga iltijosi bo'lsa tortib olmaydi lekin kimiki kibrga ketsa olloh saqlasin ilmni tortib olishidan qo'rqamiz ana yani shunday holatdagina xizmat qilinadi tushunarlimi tuda shu foydalar olinadi nabiylarini muhammad alayhissalotu vassalom bilan tugatdi xatm qildi kvikkala qioat ham bor nabiylarni tugatuvchi nimaga rus rasullarni emas chunki rasuldan keyin nabiy kelishi mumkin nabiy umumiyroq rasul xosroq bo'ladi nabiy vahiy kelgan kishi nabiy bo'ladi vahiy kelib risolat yetkazilishi buyurilsa keyin rasul bo'ladi masalan muso alayhissalotu vassalom rasul bo'lganlar lekin banu isroilda bir qancha nabiylar chiqqan ularga yangi shariat tushib yangi ahkom tadbiq qilinishi yetkazilishi buyurilgan emas muso alayhissalomni olib kelgan tavlotlari ta'limotlarini tadbiq qilib berishgina buyurilgan o'sha ambiyolarni maqomida hozir ulamolar turadi muhammad alayhissalotu vassalomni ummatlarida shuning uchun mani ummatimni ulamolari banu isroilning banu isroilning nabiylari kabidur deb shuni aytganlar ya'ni payg'ambarlardan kelgan merosni boricha yetkazib beradilar qo'shmasdan olmasdan o'zgartirmasdan o'zini nafsini toifasini qo'shmasdan amakisini ammasini tog'asini qo'shmasdan boricha vahiyni yetkazib beradiganlar o'shalar payg'ambarni pe merosxorlari bo'ladi ana bu kishilar oldingi ki payg'ambarlarning nabiylarining maqomidagi kishilar bo'ladi xizmatda ya'ni rasuldan keyin nabiy kelishi mumkin edi rasul to'xtab nabiy davom etishi mumkin muso alayhissalomdan keyin nabiy davom etganda shuning uchun vaqotaman nabiyin vaqotamamas qur'oni karimda nabiyin nabiylik to'xtasa vahiy to'xtagan bo'ladi rasul erta qachon kelmaydi undan keyin shuning uchun vahotaman nabiyin oyatida nabiy so'zi ishlatilgan rasul emas nabiy bilan rasulni orasini farq qilib Iı, ta'rif berilganda shunday nabiylarni u kishi bilan xatm qildi tugatdi degani u kishidan keyin qaytib nabiy chiqmaydi degan u kishidan keyin muhammad alayhissalomdan keyin kimiki vahiy davo qilsa payg'ambarlik davo qilsa u kazzob bo'ladi qilganlar bo'lgan rasulullohni davrlaridan boshlangan chiqqanlar hozirgacha chiqib turadi ahyon ahyonda tentaklar chiqib turadi shunaqa lekin hech narsaga erishgan emas birortasini ishi davom etgan emas ammo muhammad alayhissalotu vassalomni e, risolatlari kunma kun o'sib keladi biror bir kun yo'qki oldingi kundan kam bo'lgan emas albatta keyingi kun ko'p bo'lgan doim doim ummati muhammadiga o'sib boradi bir tomondan o'sa ham boshqa tomondan o'sib boradi u e, kishi bilan hatm qildi nima uchun u kishi bilan xatm qildi u kishini bilan hatm qilinganini ya'ni payg'ambarlik tugatilganini nima uchun eslanadi doim e, u kishining risolatiga hamma yopishish kerakligini ta'kidlash uchun samoviy shariatlarni egalari bo'lganlar ham u kishiga ergashishlarini ta'kidlash uchun va boshqa nasroniylik yahudiylik kabi shariatlarni musulmonlar bunga ham kirib ko'rarmikin deb o'ylanmaslari uchun chunki ular oldingilar bunisi xatm bunisi tugatuvchi bunisi tugallovchi yana shu bilan birga nima uchun tugallangan qachon tugallanadi bir ish kamoliga yetsa tmaidan nima uchun biz shu gap bilan salovat aytamiz salovat aytamiz hamd aytamiz chunki u kishini shariatlari kamolga yetgan degani bu u kishini shariatlari mukammal alloh taolo istagan oxirgi shariat u kishini sunnatlari komil inson alloh taolo insonni yaratishdan iroda qilgan eng İn komil inson u kishini sunnatlari bilan yuzaga keladi birorta qo'shimcha qo'shishga ehtiyoj yo'q biror narsani kamaytirsangiz nuqson bo'ladi xatmni ma'nosi shu o'sha şey kamol hosil bo'lmagani uchun ilgari xatm bo'lmagan o'sha şey kamol hosil bo'lgandagina risolat hatm bo'lgan tugatilgan rasuli akram alayhissaotu vassallom xotamun nabiyin bo'lishlari alloh taolo iroda qilgan komil inson ta'limoti u kishida tamomiga yetganini bildiradi va muhammad alayhisalotu vassalomni barcha xalqlar o'zining barcha yaralmishlarini ustiga hujjat qilib qo'ydi qanaqa hujjat hujjat degani nima degani qanaqa qilib muhammad alayhissalotu vassalom hammani ustidan hujjat qilib qoldilar qanaqa qilib nima bilan alloh taolo bandalarni yaratarkan insonlarni ularga ikkita hayotni bitdi dunyo hayoti va oxirat hayoti qochilib qochib qutulish iloji yo'q dunyoga keldizmi <laughs> endi iloji yo'q kelmasdan ham iloji yo'q olloh taqdir qilgandan keyin kelib bo'ldikmi endi ke ketar ketmasdan iloji yo'q hamma ketadi ketganda yo'q bo'lib ketishni iloji yo'q modom jonimiz bormi ruhimiz bormi albatta ikkinchi hayotga ko'chishga mahkummiz qochish iloji yo'q ana shu ikkita hayotni insonlarga bitarekan alloh subhana va taolo birinchi hayotni imtihon ikkinchi hayotni o'sha imtihondan o'tgan kishilarning natijalari uchun yaratgan kimdir yomon o'tgan bo'lsa yomon natija kimdir yaxshi o'tgan bo'lsa yaxshi natija bilan abadiy yashashini hukm qilgan endi o'shanda ikkinchi hayotga borganimizda alloh taolo bandani yaratishidan ko'zlagan maqsadlarini o'sha maqsadlari asosida bizni yaratishidan ko'zlagan maqsadlari asosida bizni so'roqqa tutadi falon narsani buyurganman qil nimaga qilmading falon narsadan qaytarganman nimaga qaytmading endi sen mana bu yomon oqibatga mahkumsan do'zaxga mahkumsan deydi alloh saqlasin shu paytda biz ey parvardigor falon narsani harom e men bilgan bilganemasman de e namozga buyurganmi buyurganmiding yo'g'e besh mahalmidi yo'g'e to'rt mahal emasmidi deb shu mahal deb o'ylagan ekanman ey palon go'shtni men harom emas deb o'ylagan ekanman yo harom deyilgan senga yetkazilgan yetkazilmagan hech kim yetkazgan emas deb bahana qilishi mumkin inson shunday deb bahana qilsa qaysi bir insonki unga ollohni xitobi talabi yetib bormaganini agar dalillab isbotlasa alloh taolo uni azoblasha haqli bo'lmay qoladi chunki unga xabar yetgan emas adolatdan bo'lmaydi masalan biz aytsakki kimiki ertaga ertalab bomdodga masjidga kelmasa bizni oldimizga o'n darra kaltak yedi deb birov aytgan bo'lsa lekin hammaga eshittirgan ikki kishiga aytdi xolos hobuki o'n kishi edi jamoa ikki kishi ertalab keldi yana ikkitasiga aytgan ekan to'rt kishi keldi qolgan olti kishi eshitmabdi uxlayotganda xabar borib aytgan kechqurun ular uxlayotgan bo'lgan ertalab keyin bomdodda qarasa to'rt kishi o'tiribdi qani olti kishi uxlayapti aytdinglarmi aytganimiz yo'q borsak uxlashyotgan ekan desa jazoni qo'llashga haqqi bo'lmaydi haligi odamni olti kishiga darrov urishga haqqi bo'lmaydi ha aytdik ikkitasiga to'rttasiga aytolmadik ikkita nima qildi eshitishdi ho'p deyishdiyu kallasini qimirlatib lekin hozir hali ham uxlashyapti desa u ikkosini olib kelib darrov ursa bo'ladi sen eshitgansan deb hujjat shunda mana shuni hujjatni qoyim qilish hujjatni turg'izish hujjatni isbotlash bandani zimmasiga hujjatni qo'yish bo'ladi agar alloh subhana va taoloning xitoblari bandadan insondan talablari insonni yaratishdan ko'zlangan maqsadlari nimani xohlab nimani xohlamasligi xabari yetkazilmasa insonlarga olloh ularni hisob kitob qilishi hisob kitob qilib azoblashi adolatiga to'g'ri kelmaydi bandalar parbardigor eshitmagandik biz deb turib olsa ollohga qarshi ularni qo'lida hujjat paydo bo'lib qoladi ana shunday bo'lmasligi uchun uchunolloh payg'ambarlarni yubordi bashorat beruvchi va ogohlantiruvchi qilib nima uchun odamlarni qo'lida allohga qarshi hujjat paydo bo'lmasligi uchun yo yetkazmagan bizga hech kim işitken, sen sen dedi. desa yetkazgan deydi kim yetkazgan mana payg'ambarim yetkazgan undan falonchi eshitgan undan sen eshitgansan deydi eshitmaganman desa olib kelinadi payg'ambarnioibn payg'ambarim sen aytganmisan bunga aytganman deydi sen onnga yetkazganmisan yetkazganman deydi qachonki u isbot qilingandan keyin haligi kishi azobga haqli azobga mahkum ekanini tan oladi keyin ana shu vaqtda allohga qarshi hujjat qo'yolmaydi ana shunday hujjat qo'yaolmasligi uchun payg'ambarlarni yuborganmiz deyapti endi muhammad alayhissalotu vassalomning rasuli akram alayhisalotu vassalomni barcha xalqlarini tepasidan hujjat bo'lishlari nimada oxirgi payg'ambar bo'lib kelganlarida va butun insu jinni hammasiga risolatlarini yetkazganlarida o'zlari imkonlari qadar yetkazganlar olloh umr bergancha qolganini sahobalarga ulardan keyingilarga va ulamolarga qoldirganlar hozirgacha ge musulmonlarni zimmasida siz bilan bizni zimmamizda o'sha şey vazifa bor g'ayri dinlarga ollohni dinini yetkazish boricha sof qilib yetkazish u mediadagi buzuq tasavvurlarni to'g'irlash o'zimizni oramizdagi musulmonlarga mana bu halol mana bu harom degan narsani yetkazish mana bu narsani olloh yaxshi ko'radi mana bu narsani yomon ko'radi degan narsani yetkazish mana shu ulamolarni vazifasidir payg'ambarlik merosxo'rligi shudir shu şu bilan alloh taolo osiy bo'lganlarni zimmasiga o'zini hujjatini qo'yib qo'yadi agar kimiki shu vazifani zimmasiga olsayu ado qilmasa endi hujjat uni tepasiga tushadi u endi o'zi azobga qoladi u o'zi aybdor bo'ladi mana bu bu yerdan o'zimizga oladigan foyda e, e, istifodamiz shuki modom biz musulmon ekanmiz iymon keltirgan ekanmiz oxirgi payg'ambarni haqligini bilar ekanmiz bilmaganlarga shu shuni o'zi ham yetkazishimiz kerak endi bilganlarga eslatishimiz kerak amal qilmayotganlarga halol haromga uni yetkazishimiz kerak ahkomlarni aqidani sof qilib yetkazishimiz kerak fiqhni sof yetkazishimiz kerak tarbiyani axloqni sof yetkazishimiz kerak olloh hasadni yomon ko'radi yetkazishimiz kerak olloh kibrlikni do'zaxda jannatga kirgizmaydi zarrachi kibri bo'lsa kirmaydi jannatga deganlar rasululloh uni yetkazishimiz kerak kibrlikka olloh go'zal xulqni yaxshi ko'radi uni yetkazishimiz kerak va hokazo amal qilib ko'rsatib yetkazishimiz kerak ko'rmaganlarga gapirib yetkazishimiz kerak mana shu muhammad alayhissalotu vassalomning ummatlarining vazifasidir x ulamolarining ahli ilmlarning vazifasidir vazifa ziyofat emas vazifa urush emas vazifa bu taqsir taqsir bo'lib yurish emas vazifa mana shu tushunarlimi bu risolatning homili bo'lishning sharti shu bo'ladi ana shu bilan olloh nva taolo muhammad alayhissalotu vassalomni butun xalqlarini ustidan hujjat qilib qo'ydi qiyomat kuni kelganda u kishi ki o'zlarining ashoblariga yetkazganlari ular o'zlaridan keyingilarga ular o'zlaridan keyingilarga yetkazib borganlari hujjati qoyim qilinadi itoat qilmaganlar ana shunda azobga haqli bo'ladi bu rasuli akram alayhissalotu vassalomning maqomlari naqadar balandligini ko'rsatgani uchun vazifalari naqadar ulug'ligini ko'rsatgani uchun bu yerdagi shahodat kalimasida qo'shib zikr qilyaptilar endi shunday nima uchun shunday bo'ldi desa endi oyati kalimadan iqtibos keltiradilar bu oyati karima asli urush haqida nozil bo'lgan e, badr jangi voqeasi ustidan nozil bo'lgan e, alloh taolo shu jangni tasvirlab turib nimaga shunday biz jangni uyushtirdik desa aytadiki halok bo'lgan ochiq oydin hujjat bilan halok bo'lsin mavhumlik bo'lmasin hayot hayot qolgan ochiq oydin hayot qolsin o'lgan o'lib tirik tirik qolishi yashaydigan yashab qolishi ochiq oydin bo'lishi uchun biz mana shunday uyushtirdik badrni deydi olloh taolo alloh taolo eshitguvchidir va bilguvchidir mana shu oyatni keltirishdan murad ya'ni olloh hujjat qildi nima uchun endi badr voqeasidan boshqa voqeaga iqtibos qilib keltiryapti nimaga rasululi akram alayhisalotu vassalomni butun xalqlarni ustidan hujjat qilib qo'ydi halok bo'lgan ochiq halok bo'lsin uchun kim halok bo'ladi aniq bo'lsin kim haqiqiy hayotga erishadi aniq bo'lsin ya'ni mavhumlik bilan halokatga ketilmasin gunohkorligi aniq isbotlanib osiyligi aniq isbotlanib keyin do'zaxga kirsin jannatga shunchaki tartibsiz intizomsiz yoki shunchaki bir bor barakasiga emas hujjat bilan aniq itoat qilganligi isbotlanib kirsin mana shunday bo'lsin uchun olloh u kishini haqlarini ustidan hujjat qildi deb aytmoqchi bo'ladilar samia allohdan alloh taoloni eshitishi işte, işte eshituvchiligi sami, samia de samiya desa ham eshituvchi işte bo'ladi samiya degani doimiy eshituvchi işte degani alim desa ham biluvchi bo'ladi alim doimiy biluvchi degan qaysi bir sifat sobitlikni bardavomlikni bildirsa fail vaznida yasaladi arab tilida sarf qoidasi bo'yicha endi aytadilar ammobd ammobad degani badu sizlarni arab tilida o'qiyotganinglar uchun ba'zi shunaqa nuqtalarni ham qo'shib ketamiz arab tiliga doir badu o'zi bad nima zarf to'g'rimi zarf izofa qilinadi muzof ilay bu yerda hazb bo'lgan badal hamdi va shahadati demoqchi amma ba'dal hamdi va shahadati degan al hamdi va shahadati hazb qilib ammo bad deyiladi ya'ni hamd va shahodat aytganimizdan keyin shunday deymiz degani biz endi hazb qilib aytadigan bo'lsak bundan keyin shunday e, deymiz yani, de. e, e, degani bo'ladi ammobani bizna o'zimizni urfda xutbalar kirib ketgan ammobad e, oddiylashib ketgan endi mavzuga kelsak degan o'zbekcharoq aytadigan bo'lsak endi mavzuga kelsak gap mundoq deb gap boshlanadi keyin anallohu azza vajalla bilginki olloh subhanau va taolo azza vajalla aziz bo'lsin azizligi alloh taologa azizlik bo'lsin ulug'lik bo'lsin degan olqish bu aziz bo'lsin ulug' bo'lsin degan tilak tilakemas tushunarlimi palonchini umri uzun bo'lsin desa u tilak bo'ladi bu tilak emas olqish azza va jalla jalla subhanahu va taala hammasi olqish bo'ladi ya'ni barcha azizlik barcha ulug'lik unga bo'lsin degan ma'noda bo'ladi alloh subhanahu va taolo subhanahu desangiz poklab yod qilaman alloh taoloni deb aytgan bo'lasiz alloh azza va jalla bandalari orasidan ijtaba tanlab oladi istofa tanlab olish ijtaba terib olish ikkalasi bir biriga yaqin masalan siz mevani ichidan yaxshisini tanlab olsangiz istofa bo'ladi yaxshisini terib olish uchun nima qilasiz yaxshisini tanlab olish uchun terib olasiz yaxshisini tanlab olsangiz istofa bo'ladi yaxshisini tanlab olish uchun terib olish kerak bo'ladi terib olish bo'ladi ijtaba min ibadihi albab العالمين به وبامره فوصفهم بالوفاء والاخلاق الفاضله والخوف والخشيه فقال عز وجل عز وعلا انما يتذكر اولو الالباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق ولا يص والذين يصلون ما امر الله به ان يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. الله عز وجل bandalari orasidan tanlab oladi kimlarni mo'minlarni qanday mo'minlarni lub aql egasi bo'lgan mo'minlarni lubbun albabun ko'pligi aqlga aytiladi aqlni bir qancha nomlari bor turli e'tibordan bitta nomi masalan nuha bitta nomi aql aql o'zi nima degan savol tug'iladi aqling bormi ha hech kim o'zini aqlsiz demaydi odam o'zini xunukli xunukligini tanasa ham <laughs> aqli pastligini tanolgisi kelmaydi har kim o'zicha eng aqlliga o'xshayveradi chunki inson bor kuchi bilan fikrlaydi inson bor kuchi bilan fikrlasa o'ziga aqlli ko'rinaveradi har kim o'zicha nimadadir aqlli ko'rinadi masalan inson aytishi mumkinki mana shu yuzimda bo'jaman borda o'zimga yoqmaydi deyishi mumkin meni sal qornim <laughs> kattaroq o'zimga yoqmaydi <laughs> deyishi mumkin lekin men sal aqlim pastroq d degisi kelmaydi bu aqlni martabasi balandligidan shuning uchun aytiladiki yaxshilikning yaxshiligiga hujjat shuki yomon <laughs> ham o'zini yaxshi degisi keladi yomonlikning yomonligiga <laughs> hujjat shuki yomon <laughs> ham o'zini yomon degisi kelmaydi o'zidan ko'ra yomon do olib men palonshundan yaxshiman deb turaveradi o'zidan ham bir battar ahmoqni topadida men bir xilliklardaqa unaqas emasman deydi kimlardir topadi o'zidan battar deb o'ylagan o'zi undan yaxshi bo'lishi ham mumkin u o'zi asli lekin topadi o'zini hayolida palonchi palonchilardan ko'ra men yaxshiman deb o'ylaydida men bir xilliklardaqa palonday emasman deydi shu qatori aqliga ham baho beradi hamma o'zicha aqlli tuyulaveradi o'ziga bu aqlni fazilatidan inson aqlga katta baho berganidan aqlsizlikni o'ta yomon ko'rganidan aqlsizlik juda ham bir manfur sifatligidan inson o'zida uni ko'rgisi kelmaydi endi o'zi aql nima shunday insonlarni rag'bati bo'lgan aql o'zi nima o'zi aqlni ta'rifida yuzlab bo'lsa kerak tariflar aytilgan kamida o'nlab aql o'zi qayerda bo'ladi degan savol ham turlicha javob berildi javob bo'lgan masalan odamni ko'rish qobiliyati qayerda bo'ladi qoshini tagidagi ikkita csanoqda bo'ladi tan bilish qobiliyati qayerda bo'ladi tilini orqasida bezlarda bo'ladi eshitish qobiliyati qayerda bo'ladi kallasini ikki tomonida teshigida bo'ladi quloq degan lekin aql qobiliyati qayerda bo'ladi ba'zilar miyada bo'ladi deydi ba'zilar qalbda bo'ladi deydi qur'oni karimda lahum qulubun la yafqahuna biha qalblari bor u bilan tushunishmaydi deydi ko'zlar ko'r bo'lmaydi qalblar ko'r bo'ladi deydi demak qalbga nisbat beradi aqlni qur'oni karim u qalbdan murat nima u chap ko'kragni tagida dukullayotgan yumaloq yurakmi go'sht yoki boshqa narsa ko'p ixtiloflar bo'lgan xulosa kalom qilib qisqaroq qilib aytadigan bo'lsak bu falsafada ham eng katta mavzulardan e, diniy adabiyotlarda ham falsafada ham tasavvufda ham o'ta katta bahs qilinadigan mavzulardan tasavvuf ulamolari olloh bergan bir qalbdagi nurdir deydi aql nur insondagi nurdir deydi aql haqida juda ko'p hadislar aytilgan deyarli hammasi to'qma birinchi yaratilgan narsa aqlida aql u o'di aql bu bo'ldi degan hadislar ham to'qib chiqarilgan aqlni obro'si balandligdan xulosa kalom qilib aytganda aytiladiki insondagi hamma quvvat asli ruhda bo'ladi tana unga mashinka bo'ladi mana siz ko'ryapsiza yuqorida aytganimizdek ko'rish jarayoni qorachigdan yorug'lik ichkariga yetib parchalanishi bilan ko'z qobig'i ichidagi sezgilarning idrok e, sezgilarning sezishidan hosil bo'ladi o'sha tomirlar qurib qolsa ko'rmay qoladi odam tomir qurisa ko'rmay shuning uchun ko'ziga parda tushgan odamni ko'zi ko'rib qoladi nimaga yorug'lik kirmay qo'ygandan keyin tomirlar quriydi qurisa ko'rib qoladi asli ko'rish quvvati o'sha nervlardami yo'q u zohirda moddiy o'rganganida shunaqa ko'rinadi asli quvvat ruhda bo'ladi ruh o'sha ko'z a'zosi orqali ko'radi eshitish mana u kallani ikki tomonidagi boshni ikki tomonidagi teshikni ichida bo'ladi o'sha yerda bir qancha mexanizm bor tashqaridan kelayotgan tovushni miyaga moslab e, yetkazadigan bu mashinka xolos asli quvvat ruhda bo'ladi shuning uchun bir kishini masalan joni chiqsa ko'zi ochiq qoladi quloq turibdi eshitmaydi tana tashqariga chiqqan ruhi eshitadi ko'radi bu klinik o'lim degan vaqtincha o'limga tushganlarni olti millionga yaqin odamdan hisobot olib ilmiy ish qilingan hammasida bir xil kechgan narsa tanadan ruh chiqqandan keyin eshitadi işte ko'radi shuning uchun hozir bir odamni ko'zini o'yib olsangiz ko'rolmay qoladi tanadan ruhi chiqsa ko'raeradi chunki asli ko'rish quvvati ko'z ruhda bo'ladi faqat tana moshinka bo'lib ishlab işte beradi xolos u ko'rish qobiliyatini kuchaytirib beradimi yo'q cheklab beradi <laughs> asli ruhda ko'rish quvvati baland bo'ladi orqani ham hamma tomon bir xil ko'raveradi ruh ko'z oldiga yo'naltirib beradi ruh jinlarni ham farishtalarni ham boshqalarni ham insonlarni ham ko'radi ko'z farishtalarni jinlarni ko'rmaydigan qilib beradi latif nozik narsalarni ko'rmaydigan qilib beradi ma'lum jipslikninggina ko'radigan qilib beradi ko'z ruh o'ta latif narsani ham ko'radigan bo'ladi asl demak tana cheklovchidir ruhning qobiliyatlarini va yo'naltiruvchidir shu ko'z quloq va hokazo kabi aql ham miya ham xuddi shu asli aql quvvati ruhda bo'ladi asli his ham tuyg'u mana ta'm bilish issiqni bilish sovuqni bilish quvvati ham asli ruhda bo'ladi lekin tana unga ruhni dunyodagi yashash hayotiga faoliyati uchun moshinka bo'lib ishlab beradi vosita bo'lib shuning uchun tanadan chiqishi bilan ruh erkinlikni his qiladi butun vujudi bilan ko'rib butun vujudi bilan eshitadigan bo'ladi bir lahzada dunyoni u yog'idan bu yog'iga borib keladigan bo'ladi sekinligimiz ham tanani cheklovi rosa yugursak masalan o'n tezlikka bosishimiz mumkin yo <laughs> yigirma tezlikka bosishimiz mumkin rosa yugursak a ruhchi lip etib nurdaqa yoki nur tezligidan tez yurishi mumkin lip etib bir lahzada yerni u yoq'idan bu yoqga olib keladi tezligimizni ham cheklaydi ko'rishimizni ham hamma narsamizni bu tana cheklab turadi aqlimizni ham tana cheklab turadi xotiramizni ham shuning uchun tanasi ruhidan ruhi tanasidan chiqqan kishilar hayotini bir lahzada hammasini eslaydi chunki xotira asli quvvatiga qaytgan bo'ladi ruh ruh xotirada o'zini quvvatigi yaqaytgan bo'ladi tana uni xotirasini cheklab turishi mumkin hozir masalan yoshligingizdagi narsalar esdan chiqishi mumkin tanangizdan ruhingiz chiqishi bilan hammasini eslaydi chunki u unutmagan bo'ladi faqat sizni bosh miyangiz miyangizda saqlangan vaqtinchalik mahzandan xazinadan skladdan olib kelishga ulgurmayotgan bo'ladi xolos ha, ruhda turgan bo'ladi demak aql nima deganda de, asl aql ruhning qobiliyati idroq qobiliyati ko'rish qobiliyati kabi eshitish qobiliyati kabi alohida bir quvvat bo'ladi aql ruhda joylashgan endi uni faoliyati qanday bo'ladi u miyada kechadi aql yuritib fikrlashda miyada signal yuradi o'ta katta tezlikda o'sha jarayonni biz aql yuritish deymiz demak aql ko'rinadigan narsa emas anau turgan sariq narsa aql bo'ladi deyolmaysiz kallani ochib turib tushundingizmi aql bu jarayon ko'rishga o'xshagan yani. ko'zingiz a ko'rish qani edingda yo'q ko'rish ko'rish bu jarayon quloq bor lekin eshitish qani eding ko'rsata olasizmi chap tomonda turibdi eshitish deb de. yo'q u jarayon u aql yuritish ham jarayon bo'ladi endi qur'oni yani karimda aqlni turli e'tibordan turlicha nomlagan nuha degan nuha degani qaytaruvchi degani aql insonni nomaqbul narsalardan qaytargani uchun nuha debnuhana aql egalariga hijr deydi hijr ham bir narsani mahkamlab bekitishni bildiradi hijr deb man qilishni bildiradi hajarahu desa manhu degan man qildi degan lidi hijr degani man qilish hijr ya'ni aql egasi degani yoinki qur'oni karimda taqilun yaqilun law kunna nasma'u aw na'qil aql deydi deydi yuritganimizda taqilun kam aql yuritasizlardeydi nima uchun aql deb atalgan o'sha idrok quvvat ruhdagi o'zi asli aql deb aqola deb hayvonni baylashda aytishgan hayvonni ipini olib kelib tuyani qoziqqa baylasa shuni aql deyiladi insonni o'sha idrok o'sha quvvat aql quvvati nomunosib narsalardan tutib turgani uchun xuddi hayvonni aqqa baqqa ketib qolishidan qoziqdagi ip tutib turgandaq yoki qoziq ushlab turgandaq o'sha idrokka o'sha qobiliyatga aql deb nom berilgan arab tilida aql so'zi shundan olingan shu jumladan lub deb ham atalgan lub deb bir narsani ichidagi mag'zni aytadi masalan siz apelsinni olib po'stini archib olib o'rtada mag'zi qolsa or, mevani o'zi yani qolsa yoki yong'oqni olib po'chog'ini olib tashlab o'rtadagi yum, yumaloq mag'zini qoldirsangiz o'shani lubbun deydi masalan siz asirxonaga borib e, boribburqol e, desangiz burtu burtu burt burtuan desangiz misol uchun misrchi burtuon desangiz men apelsin istayman desangiz lub az burton lub desangiz men uh, apelsinni lobbini istayman desangiz po'stini archib o'zini beradi ana aiz lob lub lubbu desangiz lubbini ber desangiz po'stini archib sof mevani o'zini beradi lob deb o'shani aytadi bir narsaning ichidagi asl mohiyat mag'zini aytdi insonni asli mohiyati asli o'zagi o'sha idrokda bo'lgani uchun va uning mas'uliyati o'sha qobiliyatda bo'lgani uchun aqlga lub deb nom berilgan ulul albab deganda qur'oni karimda biz ko'pincha tarjimada aql egalari deb tarjima qilamiz ululnuha desa ham aql egalari deymiz ulul albab desa ham aql egalari deymiz zavul albab desa ham aql egalari deymiz lidi hijr desa ham aql egasi deymiz aqlni ikkinchi nomi yo'q bizda fikr aql emas fikr boshqa narsa fikr ma'lumotlarni tartiblash ma'lum ma'lumotlarni tartiblab noma'lum natijani ma'lumga aylantirish fikr bo'ladi ammo aql u alohida quvvat u aql quvvat shuning uchun uni biz e, ko'rsata olmaymiz falonchini kuchi ko'p deysiz qani kuch ko'rsatib bo'lmaydi mana bilagi deysiz u muskul u kuch mas u e, kuch ko'rish quvvati kabi bir quvvat ruhdagi haligi idrok quvvati ham aql deyiladi jarayonni aql yuritish deyiladi kuch kabi ruhdagi ajratish quvvatini narsalarni ajratish quvvati bor ruhda ruhdagi de. ruh narsalarni ajratish quvvati kuch kabi aql deyiladi ajratish jarayoni aql yuritish deyiladi jarayon ko'z ko'rish ko'zni ko'rishga o'xshaydi aql yuritish ammo aqlni o'sha ajratish quvvatini o'zi biladidak kuchga o'xshaydi kuch ko'rsat olmaysiz urganda bilasiz gurs etib urganda kuch ko'p ekan deysiz <laughs> bo'lmasa o'lchaolmaysiz palonchini kuchi bir kilo pistonchiniki ikki kilo deb bo'lmaydi palonchini kuchi bir yarim qarich ikkinchi palonchiniki uch qarich deb bo'lmaydi aql quvvati ana shunday ajratish quvvati deyiladi tarif shu ajratish quvvat ruhdagi endi nima uchun qalbga nisbat berilgan chunki ruhning o'zagi qalb bo'lgani uchun ruhning matori qalb bo'lgani uchun tushunarlimi mana bu lub egalari deganda demak ana shu aqlni ishlatish aytiladi şey bu qur'oni karimda aql egalari desa siz o'ylamangki turxonalik sonni to'rt xonalik songa tez ko'paytiradigan odam emas u ayoyinki mendeleyev jadvalidan ikkita moddani olib uchinchi modda yaratgan odam emas u ham aqlni xizmatlaridan e lekin qur'oni karimda iroda qilingan u emas qur'oni karimda iroda qilingani vujudiy savollarga javob topgan aql aytiladi ya'ni e, inson nima uchun keldi dunyoga nima uchun yashayapti oxiri <gabar> qayoerqa de boradi degan savollar bor vujud savollari deyiladi bu savollar falsafani eng katta savollari hisoblanadi asrlar oshi mana shunga javob topaman deb mujalladlar yozlgan jildlar yozilgan hamma o'zini fikrini aytgan qur'oni karim mana shu mavzuga katta urg'u beradi val hayot o'limni yaratdi hayotni yaratdi sinash uchun ana vujudiy vujudiy savolga javob shu katta savollarga aql yuritishni iroda qiladi bular asila kubro deyiladi falsafada katta savollar deyiladi yirik savollar deyiladi falsafada katta savollarga aql yuritishni nazarda tutadi foyda zararni aqlni qoidasi nima aqlni tarifi narsalarni ajrata olish siz masalan e, oddiy misol bu yerda e, misrda misol uchun ikki yil yurib qaytib o'zizni yurtizga toshkentga borib uylanib o'sha yerda bola chaqa qilmoqchisiz bu yerda ikki yil shu nimadir o'qigani kelgansiz hmm. yoki nimadir ish qilgani kelgansiz vaqtinchalik siz o'z uz o'zidan doimiy yashaydigan hovlingiz bilan bu yerdagi yashaydigan joyingizni farqiga boryapsiz hmm. uz o'z o'zidan bu yerda ijara olib u yoqqa mulk bo'lgan uyni quryapsiz hmm. hmm. to'g'rimi ajratyapsizmi ikkala narsani mana shu aqlni mevasi endi inson dunyo bilan oxiratni ham xuddi shunday idrok etish kerak men qayerdan kelganman nima uchun yashayapman nima uchun shu suratda yaratilganman ayni shu shaklda nima uchun yaratilganman ayni bu qobiliyatlar nimaga berilgan hayvonga o'xshab yeb ichib bola qoldirib o'lib ketishgami yani yoki boshqa narsalar ham bormi shu savollarni albatta beradi katta savollar bular har qanday insonni butun insoniyatni boshini qotirgan savollar payg'ambarlar shularga javob berish uchun kelgan aql yurituvchilar mana shu masalalarda aql yurituvchilar foyda zararni mana shunday ko'ra oluvchilar u savdoga usta telefon sotishga usta degani emas u balki bu ana yani shunday insoniy bashariy savollarga aql yuritad oladigan buni idrok qiladigan kishilar va shuningdek uni ortidan kelib chiqqan savollar uni ortidan kelib chiqqan masalalarda to'g'ri yechim qiladigan kishilar aql egalari deyiladi endi bu kishi aytyaptilarki olloh va taolo bandalari orasidan aql egalari bo'lgan mo'minlarni tanlab oldi saralab oldi ijabsaralab oldi ular kimlar bihi ollohni bilganlar ilm biz bilim ham deymiz o'zbekchasiga ilm nima degani alonch ahli ilm ison ilmi ko'p deymiz a ilm olish kerak deymiz ilm o'zi nima degan savol bor ilmni ham tarifi ko'p qaysi nuqtai nazardan qarashga qarab biror sohani bir bir sohaga taalluqli ma'lumotlar majmuasi ham ilm deyiladi fizika bitta ilm fiqq bitta ilm va hokazo shuningdek kishida hosil bo'lgan biror sohada yo biror mavzudagi ma'lumotlar yig'indisidan hosil bo'lgan malakani ham ilm deyiladi falonchi olim de deganda shu ilm nazarda tutiladi malaka nazarda tutiladi ma'lumotlar emas falonchi fiqda olim fizikada olim desa shu fan shu soha bo'yicha ma'lumotlarni o'zlashtirgan ularni tadbiq qilgan va bu sohada malaka hosil qilgan bo'ladi malaka ilm deyiladi yana boshqa tariflar ham bor lekin e, ko'proq e, beriladigan daqiqa tarif e, yoki mana mantiqda aytiladi miyada hosil bo'lgan surat deyiladi ilm nima desa men olmani bilaman deisa olma nima bilasanmi bilaman bilaman deganingizda nimani aytyapsiz miyangizda yumaloq narsa turibdi qizil sariq bo'lgan miyada aks etgan surat ilm deydi ba'zilar miyada suratning aks etish jarayoni ilm deydi ko'proq ulamolar bu ilm olish jarayoni ilm emas bu deydi aks etgani ilm deydi bu mantiqi tarif aqida ulamolari aytadiki nima deydi narsani voqeda qanday bo'lsa o'shandek idrok etish isboti bilan dalili bilan ana shu haqiqiy ilm bo'ladi masalan mana bu narsa bu nima ki, bu qo'limdagi bu kitob bu balki daftardir yo daftar emas kitob deb bilyapsizmi bilyapsiz men sizdan so'rayman bu nima bu kitob deysiz va bu qalam emasmi yo' qalam emas bu kitob shuni siz kitob deb bilishingiz va voqeada haqiqatdan bu kitob bo'lsa siz shuni isbotlay olsangiz sizda kitob haqida ilm bo'ladi lekin siz mundoq buni ko'rsatsam bundoq qarab turib yo kitob yo daftarmikin bu yo ya... yotmikin deb ikkilanib tursangiz sizda ilm hosil emas yoki bu kitob dedizu keyin orqasidan men sizga aytdimki yo'q emas bu daftar tahsir desam e shunaqami men buni kitob deb o'ylarekanman haqiqatdan daftarmi deb qolsangiz isbotingiz yo'q dalilingiz yo'q u ham ilm emas voqeda qanday bo'lsa o'shanday idrok qilish kerak boshqacha idrok qilsa bu nima deyiladi murakkab johillik deyiladi siz aphonni ko'rib samsung deb o'ylasangiz murakkab johillik bo'ladi ayfonni iphone, iPhone deb o'ylasangiz keyin ilm bo'ladi jazm bilan degan qo'shimchasi ham bor iyfonni ko'rib siz samsung deb o'ylasangiz bu murakkab johillik iyfonni ko'rib nimaligini bilmasangiz sodda johillik iyfoneni ko'rib iphoneligini bilsangiz u ikkinchi odam kelib taqsir iphone, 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 iPhone deb o'ylayapsizu bu samsung bu desa ey shunaqami deb o'zgaradigan bo'lsangiz demak sizni bilimingizda jazm yo'q u ham ilm emas bu vahm bu nima deyiladi zon deyiladi gumon deyiladi yoki shak deyiladi siz qarab ikkilangansiz yo iphone yo samsung u shak deyiladi ilm deyilmaydi endi siz ipfonlikga shunaqa aniq ishongansiz chunki iphone ishlatib ko'rgansiz bilas samsungni ham ishlatgansiz iphonni ham ishlatgansiz sizga birov hozir o'n to'rtni ko'rsatib iphoneni o'n to'rtni ko'rsatib mana shu samsung desa ishonolmaysiz yo'q mumkin emas deysiz bu iphone, iPhone deysiz kaltaklab urib samsung deysan desa ham oxiri qo'rqqaningizdan mayli samsung deysizku ichingizda bekor ayapsan iypfone deysiz mana <laughs> shu darajadagi qaytmas bilim va isboti bilan sizda shakllangan ilm bilim idrok shu shu ilm deyiladi endi aqidadachi siz, lesenle, de, siz de bilen, bilen bose, en taklidi, bir narsani e'tiqod qilsangiz falon narsani ana shunday sizda isbot bilan dalil bilan hosil bo'lsa keyin ilm bo'ladi endi kimiki taqlidiy ilm masalan olloh bir deb eshitganman bir deb e'tiqod qilaveraman ko'radi deb eshitganman ko'rdi ko'radi deb e'tiqod qilaveraman jannatni bor deb eshitganman deb uni biz yuqorida aytganimizdek rasulullohga ulab alayhivasalom yoki yani vahiyga ulab isboti bilan emas dalilsiz shunchaki eshitgan qulog'iga kirgan gap bilan iymon keltirib ketgan bo'lsachi bir kishi taqlidiy iymon iymon bo'ladi u ham ammo ziddini aytilganda qalqinmasa iymon bo'ladi aksini aytganda qalqinsa iymon bo'lmaydi ilm hisoblanmaydi chunki demak bu kishi al ollohni bilganlar deganda nimani aytyapti olloh o'zini qanday tanitsa shunday bilganlar ollohni zotini mohiyatini bilganlar emas mohiyatini bilolmaysiz olloh o'zini qanday tanitsa ollohni shunday bilganlar ana shunday mo'minlarni tanlab oldi deyapti va bi amri allohni amrini ham biladilar ular amridan murad nima buyruqlari qaytariqlari tasarruflari ham endi ana shu aqlli mo'minlarni olloh nima deb vasf qildi vafodor deb vasif qildi axloqil fazila va fazilatli xulqlar bilan ularni vasib qildi vafo nima vafo bir narsani to'kis ado qilish bir narsani to'kis ado qilish vafo bo'ladi soat sakkizda turaman dedingizmi sakkizda turgan bo'lsangiz vafo bo'ladi bugun ikki bet yotlayman dedingizmi ikki bet yotlasangiz vafo bo'ladi bu gapni menga sir qilib aytdingiz birovga aytmayman dedingizmi aytmasangiz vafo bo'ladi va hokazo chunki siz aytgan so'zingizni to'la ado qilganingiz uchun yarmini aytib qo'ysangiz vafo bo'lmaydi ikki bet yodlayman dedingiz bir bet yodladingiz yodladingiz vafo bo'lmaydi chunki aytgan gapingiz to'la ado bo'lmadi vafo to'kis ado qilish bilangina hosil bo'ladi ularni vafo egalari deb vafo bilan sisbatladi vafodorlik bilan va fazilatli axloqlar bilan xulq nima xulq xulq biz mana bilamiz axloqi yaxshi odam xulqi chiroyli odam deymiz xulq so'zi xalq so'zi bilan o'zakdosh xo lam qof xulq bu xilqat bilamiz yaratilmish inson yaratilishidagi yaratilmish shaklini suratini xalq deymiz xuluqchi şey, xulq xulq insonning ruhiy ruhidagi sifatlari xulq deyiladi ruhdagi sifatlar o'zgarmas sifatlar ruhda malaka hosil qilgan yoki o'rnashgan ruhning sifatlarini xulq deyiladi u kishini qalbida seziladi va zohirda aks etadi masalan bir odam mani bir haqoratli so'z bilan so'kdi ada desa badi dedim man unaqasan bunaqasan dedi o'zing unaqasan dedim bir e, yomon so'zni aytuvdi yomon so'zni aytdim men demak odobni buzdim yomon axloqni fahshni ko'rsatdim tilimda nimaga shu fahsh so'z mendan sodir bo'ldi onasidan kelsa onasidan kelyapman otasidan kelsa buvisidan qo'shib kelyapman nimaga shu fahsh so'z mendan chiqyapti chunki qalbimda o'sha maraz o'sha axlatlar turibdi o'sha kirlar o'sha najosatlar turibdi bo'lmasa u meni har qancha haqorat qilsa ham mendan chiqmasligi keraku tilini tiyib qo'yishi mumkin boshqa narsa bilan ammo og'zimdan haqorat chiqmaydi qalbimda o'sha joylashgan sifat faxsh sifati bo'ladi o'sha yomon xulq og'zimdan chiqqani xulqning tashqarida aks etgani yomon xulqning aksincha masalan men qalbimda hech kimni o'zimdan past ko'rmayman hamma odamlar mendan afzal deb o'ylayman shundagina kishi tavozoli bo'ladi sinfimizda ahmadjon mahmudjon ah -ma karimjon mendan yaxshiyu salimjon halimjon ah mahmudjondi ah -ma men yaxshiman desa u kibr bo'ladi bittasidan yaxshiman desa ham men hammani o'zimdan yaxshi deb o'ylayman qalbimda tavozu bor uchun hammani hurmat qilaman hech kimni o'zimdan past sanamayman biror kishiga burnimni ko'tarib qaramayman qalbimda o'sha şey, tavozu bor shu şu shu sifat tavozu shu xulq deyiladi endi qalbimda o'sha tavozu xos mavjud bo'lgani uchun kishilarga muomalamda bu aks etadi birovga gapirsam o'doqaylab b qilib gapirmayman undan baland kelib bir odamga murojaat qilsam po'pisa bilan murojaat qilmayman bekordan bekor ya'ni hurmat qilib murojaat qilaman insonni salom berganda oldin salom berishga urinaman chunki hurmat qilaman salom bersa ehtirom bilan alik olaman chunki hurmat qilaman va tashqarida ichimdagi tavozu xulqi aks etyapti tashqarida aks etgan odob bo'ladi ichqaridagi sifat xulq bo'ladi odobni axloqning zohirdaikosi deyiladi de. endi de men masalan tashqarida kamtar bo'lib qo'limni ko'ksimga qo'yib a taqsir a taqsir deyishim mumkin ichimda hammendan o'zim zo'rman dey ekan bo'lishim mumkin odobim bor axloqim buzuq chunki qalbimda kibr bor tashqarida o'zim axloqli ko'rsatyapman daoolik ko'rsatyapman shunaqalarni ko'rganmiz kallasini egib olib ha ta'sir deydi ham men bir tiyin deb turadi ichida u vaqti kelganda chiqadi u yoki aksincha to'pori qishloq odam bo'laman odobni kelishtirishni bilmayman e mahmudjon deb baqirib gapiraveraman domlamga ham misol uchun lekin u odamni yaxshi ko'raman faqat soddaligim to'porligim bor qishloqligim bor oddiy haligi e, sodda hayotda shakllanganman madaniyatni uncha o'rganmaganman ammo qalbimda biror kishidan o'zimni afzal bilish kirligim yo'q men axloqi go'zal beodob odam bo'laman demak inson odobli axloqsiz axloqli odobsiz bo'lishi mumkin fazilat qaysinda axloqli odobli bo'lishda ana o'sha tanlab olingan kishilarni fazilatli axloqlar bilan alloh sifatladi va jumladan shulardan bittasi val xavfi val xashya xavf bilan ularni sifatladi xashya bilan sifatladi biz ikkalasini ham qo'rqish deymiz bizda de qo'rqmoq bor cho'chimoq bor hadiksiramoq bor arab tilida xavf bor xashya bor biz odatda tarjimada ikkalasini ham qo'rquv deb tarjima qilamiz lekin juziy farqi bor juz'iy farqi bor xavf umuman mutlaqo qo'rqish xoshiya bilim asosida qo'rqish masalan man bir devorni oldida o'tiribman guvala devor og'onib ketay deb turibdi shu og'onib ketadida deb qo'rqsam bilim asosida qo'rqayotgan bo'laman qo'rqishimga asos bor qo'rquvim bor qo'rquvimga asos bor shuni xoshiya deyiladi endi tikpa tik devor turibdi yonimda binoydek pishiqishdan yiqilib ketmarmikin deb vahima qilib qo'yqyapman qo'rqishimga asos yo'q bu xavf xavf desa bo'ladi bu nargini oldingini xavf desa ham xoshya desa ham bo'ladi ammo buni xavf desa bo'ladi ammo xoshiya deb bo'lmaydi shuning uchun oyatida alloh subhana va taolodan allohni olim bandalarigina qo'rqadi degan bandalari orasida olimlargina qo'rqadi degan nima de uchun çün? chunki ularni qo'rquvi olloh subhanahu va taoloni tanishdan kelib chiqadi aytganimizdek bilim asosida qo'rqish ham asossiz qo'rqish ham ya'ni asosli qo'rqish ham asossiz qo'rqish ham xavfni ichiga kiraveradi endi alloh subhan va taolo ularni xavf bilan qo'rquv bilan sifatladi deganda de, hammadan qo'rqadigan degani emas bu allohdan qo'rqish bilan sifatladi degan nima deb aytdi alloh taolo innamatzakk aql egalarigina innama degani hasrni bildiradi cheklashni bildiradi aql egalarigina eslatma oladilar nimaga qur'oni karim doim eslatma olishni buyuradi chunki asli qur'oni karimni hamma ahkomi fitratda joylashgan bo'ladi qur'on sizga fitratni eslatadi xolos falon ishni qilma piston ishni qil deyotganingizda de, sizga asli ruh de, ruhingizdagi fitratni tabiatni eslatayotgan bo'ladi shuning uchun eslatma ol deydi aslingga qayt degan lub bo'lgan o'sha aql egalarigina biz yuqorida aytgan ya'ni asli mohiyati insoniy mohiyati ishlayotgan ruhoniyati asli faol bo'lgan kishilargina eslatma oladi degan chunki biz nima dedik aql ruhni quvvat dedikmi o'shalargina eslatma oladilar ular qanday aql egalari qanday bo'ladi biz qaydan bilamiz ularni hamma o'zini aqlli sanaveradi yuqorida aytganimdek hech kim o'zini ahmoq demaydi ammo aql egalari deyapti olloh men o'ylaymanki masalan men telefonga rosa ustaman aql egalari degana mani aytgan bo'lsa kerak balki yoki aytishi mumkinki man o'nta odamni aldab qo'yishim mumkin shunaqa xiylam kuchlik men aqlli bo'lsam kerak yoki aytishim mumkinki men bitta shaharni boshqaryapman men aqlliman aytishimiz mumkinki palonchi yomon katta pul topadi deb pulni savdoni yiritadida u odam boplaydida savdani o'ta dono o'zi o'ta aqlli deyishimiz mumkin alloh aqlli deganda kim aytyapti biz qaydan bilamiz aqllilarni alomatlari bormi desa alloh alomatlarini aytadiki ollohga bo'lgan ahdiga vafo qiladilar ana lub egasi bo'lgan shunda ko'rinadi asli ruhni mohiyati turgan odam asli olloh yaratgan ruhidagi yaxshi yomonni ajratish qobiliyati lubbi mohiyati saqlangan odam u saqlangan odam ollohga bergan ahdi qaysi u alastu astbi robbikum robbingiz emasmanmi deganda robbimizsan degandagi deganiga nima uchun bu yerda inna ulu nuha degani yo'q aqlni boshqa yerda nuha degandi yoki ulu hijr degani yo'q l hijrga o'xshab nimaga yoki ulul uqul degani yo'q aqllar egasi degani yo'q nimaga lubni ayt lub mohiyatga dalolat qilgani uchun u mohiyat fitrat bo'lgani uchun u fitrat ollohga berilgan ahd bo'lgani uchun u ahd alastubi robbikum bala bo'lgani uchun allohga bergan ahdlariga vafo qiladilar bu ahddan murod o'sha ahd olloh nima deydi qiyomatda alam ahad ilaykum ya bani adam alla shayton ey ban odam bolalari shaytonga ibodat qilmanglar deb sizlardan ahd olmaganmidim deydi ibodat qilish degani albatta shaytonni qo'yib olib sig'inish emas u shaytonni yo'liga yurish allohni yo'li turganda <laughs> misoqni buzmaydilar ahd bor aqd bor isr bor misoq bor hammasi bitim degani vad ham bor va'd bir narsani qilishga va'da berish yoki bir narsaga va'da berish ya'ni bir narsani qilishini xabarini berish va kelajakda bir narsa qilishning xabarini berish xabarni berish qaysi ma'noda bajarish mas'uliyati bilan oddiy xabarini bersangiz va'da bo'lmaydi bir narsani xabarini berasiz kelajakda qilishda bajarish mas'uliyati bilan o'sha va'da bo'ladi shunga azm bilan bo'lsa ta'kidlansa ahd bo'ladi mas'uliyati zimmaga olinsa isr bo'ladi misoq bor misoq hujjatlashtirilgan degani va'da ta'kidlanib mas'uliyati zimmaga olinib hujjatlashtirilsa misoq bo'ladi biz uni ahdu paymon deymiz tarjima qilgan payta soddaroq qilib misoq ta'kidlanib hujjatlashtirib boylab qo'yilgan vasaqadan olingan vasaqa baylash bi narsani kishallab qo'yishni misoq deyiladi kishanlab yechilmas qilib kelishilishni misoq deyiladi shuning uchun hozirda hujjatlarni vasiqa deyishadi shundan olingan ta'kidlab bizni tilimizda de, aytganda pechati urilgan muhri urilgan degan ma'noda lekin misoqni asli ma'nosi ya'ni ta'kidlab bog'lab yechilmas qilingan va ahdi paymoni qilingan narsa misoqni buzmaydilar qaysi misoq d oyatdagi misoq va bu umumiy allohga bergan ahd deganda de yana boshqa ahdlar ham bor parvardigor qaytib men sigaret chekmayman ahd bo'ladi allohga bergan ahd bo'ladi o'sha tavba qildim gunohimdan allohga bergan ahd bo'ladi shularga vafo qiladi vafo qiladi nima degani bergan va'dasini to'la o'taydi degani robbim olloh dedimi robbim olloh degan gapini to'la o'taydi chala qilmaydi u yufun deyishdan murod shu vafodan murod shu robbim olloh deganmi minsoqda to'la o'taydi u robbim ollohu o'zim bilganimni qilaman demaydi xudo boru bizga aralashmasin demaydi o'zim xohlagan narsamni yi yeyman xohlaganimni ichaman men hurman demaydi u bu aql egalari robbim ollohu lekin nafsim ham uni ham rozi qilishim kerakda vaqti kelganda deb allohga bergan va'dasini buzib qo'ymaydi robbim olloh degan so'ziga vafo qiladi vafo qiladi to'la ado qiladi degan o'sha va'dasini kamaytirmasdan buzmasdan noqis qilmasdan ana shu kishilar allohni oyatlaridan eslatma oladiganlar shular bo'ladi qarang qur'oni karimdan eslatma oladiganlar kimlar ko'p o'qiydiganlar degani yo'q tez yodlab oladiganlar emas yoki yani arab tiliga mohirlar ham degani yo'q bu narsalar ham bor bular vosita sifatida ammo alomat nima aql egalarini alomati vafo qilish allohga bergan ahdiga misoqiga to'la vafo ko'rsatishdir yana bormi ularni sifatlari bor yana yanaolloh ulanishini buyurgan narsalarini ulaydilar nimani ulanishni buyurudi alloh taolo asosan oyat karimani tafsirida silay rahimni aytadi qarindoshlik aloqalari mo'min musulmon birodarlik aloqalari alloh nimani ulashni buyurgan bo'lsa qaysi aloqalarni ulashni buyurgan bo'lsa o'shalarni u'laydilar uzmaydilar mana bu axloqni ko'rsatadi go'zal axloq deganda shu birinchisi vafo axloqi keyingisi silay rahm axloqi Şuruhu, şu, s raham deganda odatda biz qarindosh urug'chilik aloqalarini tushunamiz albatta shu lekin oyat karimada silay rahmga cheklanmagan har qanday Alloh ulashni buyurgan narsalarda hammasi kiradi jumladan Allohga ki aloqani ulash ham kiradi shuning uchun namozni salat deb aytilgan ba'zilar vasoladan olingan ulashdan olingan deyishgan ba'zilar robbilaridan qo'rqadilar biz hashyani degan hashya asosli ravishda qo'rqish nimaga nimaga robbilaridan qo'rqadilar ollohdan qo'rqish bu boshqa qo'rqinchli narsadan qo'rqish emas ollohdan bo'lgan qo'rquv haybat qo'rquv bo'ladi masalan siz qo'rqasiz misol uchun o'zizdagi qo'rquvni bir tahlil qiling itdan qo'rqasiz tishlab olishidan qarz bo'lib qolishdan qo'rqasiz endi hozirgina qo'ymay qo'ydiyu normal odamlarda aytyapman otangizdan qo'rqasiz ustozingizdan qo'rqasiz boвой o'rtog'ingiz bor bitta pacha qilib qo'yadi olishaman deysiz undan qo'rqasiz bitta o'rtog'ingiz bor tili achchiq chaqib oladi undan qo'rqasiz yalgız kechqurunda yolg'iz yursangiz yolg'izlikdan qo'rqasiz bir ikki marta jin bossa jindan qo'rqasiz yoki jindan gapirsa hozir kechqurun jindan gapirsinda o'rtoqlaringiz bir soat yarim soat uxlolmay chiqasiz jindan qo'rqib yo'q o'zi jin yoningizda qo'rqasiz o'limdan qo'rqasiz karona bo'lib qoldi karona bo'lib qoldi yani yoningizdagi odam o'zingizni o'rab maskalarni taqib uoasiz kasallikdan qo'rqasiz va hokazo shu qo'rquvlarni tahlil qiling hammasi har xil bo'ladi hammasi qo'rquv deyiladi lekin turlicha qo'shimcha tuyg'ular bilan qo'rquv bolangizni ehtiyotlab kasal bo'lib qolmasin deb o'raysiz shamollamasin deb shamollashidan qo'rqasiz mehr qo'shilgan qo'rquv uylangansiz xotiningiz ketib qolishidan qo'rqasiz muhabbat qo'shilgan qo'rquv puliniz tugab qolishidan qo'rqasiz ojizlik hissi qo'shilgan qo'rquv baquvvat o'g'ayninizdan qo'rqasiz kuchsizlik qo'shilgan qo'rquv kaltayakdan qo'rqish og'riqdan qo'rqish u asli o'rtoqni o'zidan qo'rqmaysiz u uradiyu urganda tanangiz og'riydi og'riqdan qo'rqasiz chunki og'riq joningizga joningizga azob beradi o'sha azobdan qo'rqish bo'ladi lekin mundoq qarasangiz ustozingizdan otangizdan bo'lgan qo'rquvda u uni meni urib qo'yadi deb oshnasidan qo'rqqandiqa qo'rqmaysiz kasal qilib qo'yadi deb koronadan qo'rqqandiqa qo'rqmaysiz yoyinki kasal bo'lib qolmasin degandaa mehr bilan qo'rqmaysiz bolagizdan qo'rqqanda haybat bilan qo'rqasiz ehtirom bilan qo'rqasiz ehtirom yuzasidan qo'rqasiz olloh subhana va taolodan bo'lgan qo'rquv qanaqa bo'ladi hammasidan ustun bo'ladi haybat bor muhabbat ham bor qudratidan ham qo'rqasiz azoblashdan hammasi qo'shilgan qo'rquv bo'ladi qo'rquv darajalarga bo'lingan bo'ladi keyin kimdir azobni o'zidan qo'rqadi u odam anavi kaltakdan qo'rqqan odamdek gap u odamni holati kimdir olloh subhana va taologa nisbatan bir yoqimsiz banda bo'lib qolishni o'zidan qo'rqadi azobdan oldin kimdir jannatdan quruq qolishdan qo'rqadi shuning uchun ollohdan qo'rqadi jannatga kirgizmay qo'yadi deb kimdir dunyoda azoblab qo'yishdan qo'rqadi palonchini ermaklasam o'zimga kelmasin deb u odam asli qo'rquvi o'zini nafsiga ge bog'langan bo'ladi allohga qaratilgan bo'lsa ham chunki u ollohdan qo'rqaman men ham birovni haqqini yegani deyayotgan paytda ichida de, o'tayotgan narsasi men ham otilib qolmay deyaogan bo'lsa u <laughs> asli ollohdan emas puldan qo'rqayotgan bo'ladi lekin olloh subhana va taolodan bo'lgan qo'rquv darajalarga bo'linganda kamoliga yetgan sari banda olloh subhana va taolodan uzilishdan qo'rqib qoladi muhabbatini qozongandan keyin muhabbatidan soqit bo'lishdan qo'rqib qoladi muhabbatdan tushib qolishdan qo'rqadi zikridan halovat topgandan keyin o'sha halovatni yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi mana hmm. bu yuqori martabalar bo'ladi qo'rqishdagi azobni o'zidan qo'rqish eng quyi martaba ammo alloh subhana va taologa bo'lgan yaqinlikdan mahrum bo'lish yoki yani doimiy ollohga yaqinlashib borayotgan odam o'sha o'sishdan to'xtashdan qo'rqishi bu yuqori darajalardan bo'ladi robbilardan qo'rqadilarda ana shu darajalarda hammasi bor alloh subhana va taolodan qo'rqqan kishi shunday qo'rqsinki boshqa narsalarni qo'rquvidan ollohni qo'rquvi baland bo'lsin boshqa narsadan ham qo'rqavering tabiiy inson qo'rqadi ko'p narsadan tabiiy lekin ollohdan bo'lgan qo'rquv hammasidan ustun tursa qo'rquvda tavhidga yetgan <yakşana> bo'ladi tushunarlimi o'sha bo'ladi yomon <yakafone> hisobdan qo'rqadilar ikkinchi qo'rquv yomon hisob nima degani olloh bitta bandani yaxshi gaplashib yaxshi hisob qilib turib ikkinchisini noto'g'ri hisob qiladimi yani yoki zulm qiladimi yo'q yomon hisobdan murod daqiq mayda mayda hisob qilish masalan siz bir korxonada buxgalter bo'lsangiz hisobchi Kısaapçı bo'lsangiz hisobchini ustidan tekshiruvchi keladi revizor deydimi komissiya deydimi bizda hmm. tekshiruvchi keladi tekshiruvchi kelsa masalan sizni kirim daftaringizni ko'radi chiqim daftaringizi solishtiradi qancha kirgan qancha chiqqan o'rtada siz xiyonat qilmaganingizni isbotlash uchun shunda masalan katta raqamlarga qarayapti to'rt xonalilarga ming besh ming o'n ming sakkiz ming haligi yuz ikki yuz ellik yigirmarga qaramayapti katta raqamlar chiqdimi katta sonlar bo'ldi daftarni yopib barakalla deb sizni qutlab ketaverdi bu yaxshi hisob bo'ladi endi maydalab tangama tanga mana bu salfetkani qanchaga olgansan bo'lman deydilar nimaga ellik tiyinga olding balon joyda qirq to'qqiz tiyin ekanu bir tiyin qani nimaga sen bir tiyinni tejamading deb daqiq qarab tenge qolsa tanga tangasigacha yomon hisob bo'ladi o'sha endi yomon hisobdan qo'rqadilar nima degani haligi odamni hisobchini holatiga qarang agar uni kelib tekshiruvchisi katta raqamlarni qarab daftarni yopib ketadigan odam bo'lsa siz mayda ishlarda pulga qaramay qo'yasiz bir ikki yuzda sarflab qo'yaverasiz indamasdan e'tiborsiz bo'lasiz mayda pullarga birov kelsa ham beraverasiz o'ziz ham choy olib ichaveraverasiz lekin hisobchi tangasi tangasigacha tiyinigacha qaraydigan bo'lsachi endi o'ta o'ylab hisob qiladigan bo'lasiz har bir tangangizni hisoblab hisob qiladigan bo'lasiz sarflaydigan bo'lasiz oladigan bo'lasiz yomon hisobdan qo'rqadilar nima degani amallarini daqiq tahlil qiladilar degani ozgina gunohdan ham qochadilar degan makruh ekanu jahoram emas ekanu demaydi u odoblarini ham kamoliga yetkazadi ular chunki ular daqiq qaraydilar chunki daqiq hisobdan qo'rqadi deyishdan işte murod nima daqiq qaraydi degani yani nozik hisobdan qo'rqadi degani amallarini nozik tahlil bilan bajaradilar amallarida nozik qaraydilar o'zlariga degan bo'ladi tushunarlimi demak aql egalari bo'lgan mo'minlarning sifatlari shular ular ollohni biladilar taniydilar allohni amrini biladilar va vafodor bo'ladilar ollohdan qo'rquvchi bo'ladilar allohga bergan ahdlari va misoqlari ahdu paymomlariga to'la vafo qiladilar olloh ulashni buyurgan aloqalarni ulaydilar robbilaridan qo'rqadilar va yomon hisobdan qo'rqib o'zlarini o'ta ham نازيك عائشة شنو شنو رضي الله عنها رسول الله عليه الصلاة والسلام دا روايات قبل أحاديث الأردن فأما من أوتي كتابه بيمينه كمن كتابه تمرد برسال فسوف يحاسب حسابا يسيرا أصلا صور جواب قل وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا كمنيكي agar kitobi amal daftari orqasidan beriladigan bo'lsa u o'ziga halokatni chaqiradi ya'ni u halok bo'ladi tugaydi degan deganlovullab turgan do'zaxga kirib kuyadi u o'sha yerda pishadi iljirab pishadi degan shunda rasululloh aytganlarki agar hisob qilinsa haqiqiy hisob qilinsa inson halok bo'ladi deganlar o'shaning uchun u oson hisob qilinadi degan nargini qiyin hisob qilinadi degani emas orqa tomonidan berildimi tugadi degani shu u odam haqiqiy hisobga olinadi degan yashironda o' o'ng tomondan berilgan nomiga hisob qilinadi nomiga deganimiz ham chakana bo'lmaydi lekin alloh taolo nima degan qur'oni karimda zarra misqolicha yaxshilik qilsa ko'radi inson yomonlik qilsa ham ko'radi zarra nima degani chumolini bolasini aytadi chumolini bolasining misqol og'irlik degani chumolining bolasining og'irligicha yaxshilik qilsa ko'radi bu nimani ko'rsatadi olloh va taoloning tarozisi o'ta nozik degan narsani ko'rsatadi o'ziz o'ylang hozir tilla tarozini olib keling chumolini tortib bo'lmaydi otasini ham bolasi uyoqda chumolini bolasini aytadi zarra deb u chumolini bolasi burningizdan nafas olsangiz tushib ketadigan darajadagi yengil narsa bo'ladi tarozidan chiqarolmaysiz uni vaznini o'sha şey ham yaxshilik bo'lsa o'shancha şey yaxshilik bo'lsa ham so'raladi inson ko'radi o'shancha şey yomonlik bo'lsa ham ko'radi bu nima degani alloh taoloni hisobchi farishtalari o'ta daqiq degani o'ta nozik hisoblaydi o'ta nozik yozadi ollohni tarozisi o'ta nozik degan u siz ancha muncha odamni so'kib qo'yib ancha muncha odamni haqorat qilib qo'yib ancha muncha narsani yeb qo'yib qutulib ketaman deb o'ylamang u zarra zarrasigacha hisob qilinadi o'sha o'lib tirilganlardan bittasini aytib bergan hikoyalarida aytadiki hamma amalimni ko'rsatib manga shu narsalarni qilganmisan deb e'tirof ettirildim deydi tan oldim hammasi iloji yo'q orada bir anorni yarmi achigan anorni po'choqqa uloqtirgan edim yarmi achimagan bo'lsa ham o'sha ham so'raldi degan yarmi achigan anorni olib chiqib uloqtirgan edim axlatga o'shandan ham so'raldim degan boshqa narsalarni qo'yavering birovni haqqini yeb ketish o'g'irlab qo'yish birovni so'kish urish haqorat qilish bu narsalar o'ta og'ir gunohlar bo'ladi ularni savol javobi oson oson kechmaydi u yonki namozni tark qilish bomdodga uxlash kichkina narsalar emas bular yoki ovqatni tashlab yuborish pulni isrof qilish otasi bergan pulni kompyuterga o'yinga ishlatish bu kichkina isoblar emas bular anorni ayniganni bo'lmasam u o'shani tashlaganim ham ko'rsatildi menga deyapti shu darajada hisob qilinadi mana shundan qo'rqadilar degan qo'rqadilar deyishdan işte murod nima amallarini nozik nozik tahlil qilib bajaradilar degan ana shu kishilar haqiqiy allohni ahdiga vafo qiluvchilar o'sha şey kishilar haqiqiy lo'b ruhlaridagi mohiyat bo'lgan aql egalaridir o'shalar deydi alloh hammamizga mana shu martabalarni nasib qilsin bu kishi bu so'zlarni aytishdan işte murod nima endi keyingi darsda keladi endi mana shunday mo'minlarni olloh tanlab olgan bandalarni orasidan endi kim shunday bo'lmoqchi bo'lsa men unga quyidagi nasihatlarni qilaman deb keyin mana shunday mo'min bo'lish uchun kerak bo'ladigan nasihatlarni aytadilar kitobni yozishdan murod ana shunday tanlangan mo'minlar bo'lishni o'rgatish ekanini aytmoqchi bo'ladilar tushunarlimi سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.